Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Assalomu alaykum studiyamiz mehmonlari. Studiyamizga xush kelibsiz. Mahalla telekanali hamda Kafil sug'urta kompaniyasi bilan hamkorlikda tashkil etilgan Kafil shouning 2-chi soni efirda. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Kafil sug'urta kompaniyasi. Homiy Good Zone brendi ostidagi maishiy texnika do'konlari. Kafil show dasturida qanday qilib ishtirok etish mumkin degan o'y xayol bilan, fikr bilan studiyamiz mehmonlari o'tirishgan bo'lsa, Kafil showimizda ishtirok etish juda ham oson. Eng asosiysi, siz aziz muxlislarimiz Kafil sug'urta kompaniyasining mijoziga aylansangiz bas. Bizning o'yinimizda ishtirok etishingiz mumkin. Bu qanday tarzda o'tadi? Siz yurtimiz bo'ylab Kafil sug'urta kompaniyasining agentlariga murojaat qilsangiz yoki Toshkent shahrida joylashgan Good Zone do'konlarida mijozga aylansangiz, albatta siz show programmamizda ishtirok etasiz. Bir narsani ta'kidlab o'tmoqchimiz, bizning sug'urta polislarimizning eng kam kichik summasi 5000 so'mni tashkil etadi. Hamda muddati 15 kunga sug'urta qilingan polisni qo'lga kiritasiz va albatta onlayn orqali ham Kafil sug'urta kompaniyasining mijoziga aylanishingiz mumkinligini aytib qo'ymoqchimiz. Avvalgi ko'rsatuvimizda mana ishtirokchi bo'lib tanlangan mijozimizni studiyamizga taklif etganmiz. Gulduros Qarsigilar sadosi ostida bugungi mana shu o'yinimizning ishtirokchisini, birinchi ishtirokchisini kutib olamiz. Qarsigilar aymisizlar. Furqat Ergashev Farg'ona viloyatidan tashrif buyurdilar. Furqat, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Yangizga katta rahmat. Eng asosiysi mana shu Kafil sug'urta kompaniyasini mijoziga aylanibsiz. Biz bundan juda ham xursandmiz. O'ylaymizki, siz ham mana shu kompaniya mijoziga aylanganingizdan xursand bo'lsangiz kerak. Albatta, albatta. Juda ham yaxshi. Mana bu yerda joyingizni egallashingiz mumkin va o'yinimizni boshlashdan oldin Furqat, men sizga bir ikkita savollar bilan murojaat qilmoqchiman. Kafil sug'urta kompaniyasiga qachon a'zo bo'ldingiz va qaysi yo'nalishda sug'urta polisini qo'lga kiritdingiz? Men 28-fevrallarda polis sotib olganman. Juda yaxshi. 5000 so'mga. Shu 5000 so'mga. Hurmatli tomoshabinlar, ahamiyat berasiz. Aytib o'tganimdek, sug'urta polisimizning eng kichik qiymati 5000 so'mdan boshlanadi. Va qaysi yo'nalishda bu sug'urta polisini? O'zini hayotni sug'urtalash. Demak, sihat salomatligingiz. Da, da, da. Sog'lig'ingizni sug'urta qildingiz. Albatta. Aytib o'tamiz, 5000 so'mga siz 15 kunga, ya'ni 2 haftaga bo'lgan sug'urta polisini qo'lga kiritishingiz mumkin. Oila a'zolaringiz ham o'ynashgan bo'lsa kerak. Oila a'zolar bilan dadam, onam va o'zim uchalamiz sotib olardik. Demak, oilaviy sotib olgan. Oilaviy sotib oldingiz. Uylanganmisiz? Uylanganman. Turmush o'rtog'ingizchi? Endi xudo xolasa bundan bag'iga sotib olamiz. Farzandlaringiz bormi? Yo'q, endi xudo xolasa. Ilohim yaxshi farzandlar Xudoim ato etsin. Furqatjon, mana sizning qarshingizda elektron tizimimiz turibdi va mana shu elektron tizimga bugungi o'yinimizda ishtirok etadigan va hafta mobaynida sug'urta polislarini qo'lga kiritgan mijozlarimizning polislarining raqami turibdi. Mana keyingi navbatdagi o'yinimizda kim ishtirok etishini siz hal qilib berishingiz kerak bo'ladi va elektron tizimimiz oldiga marhamat qilasiz. Marhamat Furqatjon, tugmani bosishingiz mumkin. Diqqat qilamiz. Diqqat, sug'urta polisining raqami 0453 286. Yana bir bor takrorlaymiz, 0453 286. Furqatjon, joyingizni egallashingiz mumkin. Bizning agentlarimiz unga qadar menga navbatdagi ishtirokchimizni kimligini aniqlab berish kundiga qadar bir narsa ta'kidlab o'tmoqchimiz. Mana shu sug'urta kompaniyamizda 40 ga yaqin bo'lgan sug'urta polislari barchasi mavjud va xohlaganingizni siz tanlab olishingiz mumkin. Ana endi agarda bizning agentlarimiz navbatdagi o'yin ishtirokchisini, manzilini, kimligini bilib berishgan bo'lsa, menga aniqlik kiritib aytib yuborishsa maqsadga muvofiq bo'lardi va biz albatta mana shu ishtirokchimiz bilan aloqaga chiqib, ular bilan bog'lanamiz. Xo'sh, demak, menga hozir telefon raqamlarini berishdi va biz navbatdagi ishtirokchimizni aniqlab olamiz.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kafil show dasturidan sizni bezovta qilyapmiz. Ismingizni aytib yuborasizmi? Islom G'ayrat. G'ayrat aka, siz hozirda mahalla telekanali hamda Kafil sug'urta kompaniyasi bilan tashkil etilgan Kafil show dasturida ishtirok etishni qo'lga kiritdingiz. Bu bilan sizni tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Ana endi bugungi ko'rsatuvimizga navbatdagi ishtirokchimizni taklif etamiz. Dilaram Jumaniyozova. Xorazm viloyatidan tashrif buyurdingiz. Assalomu alaykum. Salom. Xush kelibsiz. Eson-omonlikda, salomatlikda Toshkentga yetib keldingizmi? Rahmat. Xorazm viloyatidan keldingiz. Qayeridan? Urganch shahridan. Urganch markazidan keldingiz. Juda ham yaxshi. Studiyamizga tashrif buyurganingizdan biz juda ham xursandmiz. Eng asosiysi, siz ham Kafil sug'urta kompaniyasining mijoziga aylanibsiz. To'g'rimi? To'g'ri. Keling, Dilorabba, hozir biz vaqtni bekor o'tkazmasdan mana shu elektron tizimimizdan foydalangan holatda sizning yordamingizda navbatdagi ko'rsatuvimizga ishtirok etuvchi mijozimizni aniqlab olsak. Marhamat, elektron tizimimizni oldiga yaqinlashasiz. Marhamat, start. Startni bosasiz. Diqqat qilamiz, navbatdagi o'yinimiz ishtirokchisining sug'urta polis raqamlari quyidagicha: 0452 049, 0452 049. Dilorampa, rahmat, marhamat qilasiz. Dilorampa, nima ish bilan shug'ullanasiz? Kasblaringiz nimada? Nafaqada man o'qituvchiman. O'qituvchisiz. Juda ham yaxshi, olqishlarni ayamang sizlar. Devantamiz o'qituvchi ekanlar. Menga berib o'rasiz. Rahmat. Hozirda men siz tanlab bergan mijozimizga aloqaga chiqaman. Bahonada kim ekanliklarini bilib olamiz va navbatdagi ko'rsatuvimizga taklif etamiz. Diqqat qilamiz. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni mahalla telekanalidan bezovta qilyapmiz, Kafil show dasturidan. Ismim Anvar, familiyam Salimov. Salomatmisiz? Rahmat, xudoga shukr. Kechirasiz, o'zingizni tanishtirsangiz, ismingiz nimadi? Dilmurod Jabborov. Dilmurod aka, siz mahalla telekanali hamda Kafil sug'urta kompaniyasi hamkorlikda tayyorlanayotgan Kafil show dasturi ishtirokchisiga aylandingiz. Aloqada bo'lib tursangiz, agentlarimiz sizga qanday qilib mana shu o'yinda yana ishtirok etishni tushuntirib berishadi. Tushunarlimi? Ha, rahmat. Aloqada bo'lib turasiz, Dilmurod aka. Ha, rahmat. Salomat bo'ling, rahmat. Aloqada bo'lasiz. Azizlar, mana ko'rgan bo'lsangiz, guvohi bo'lgan bo'lsangiz, bu yerda hech qanaqa g'irromlik yo'q. Shaffoflik orqali biz o'z mijozlarimizga aloqaga chiqdik. O'yinimizga yana bir kichik tushuntirish ishlarini aytib o'tadigan bo'lsak, o'yinimiz shartlarini yana birini aytib o'tadigan bo'lsak, mana shu akvarium ichida 22 ta koptokcha mavjud va 22 ta koptokchadan 20 tasi mana shu monitorga yutuqlarni nomlari yoziladi va birin-ketin koptokchalardagi yozig'imizga qarab o'yindan qaysi yutug'imiz chiqib ketishligini aniqlab olamiz. Faqatgina 22 tadan 20 tasi shunday va 2 ta koptokchamizda maxsus sovg'a mavjud. Azizlar, bugungi mana shu o'yinimizni men bir o'zim olib bormayman. Hozir mana studiyamiz markaziga Guldiros qarsigilar sadosi ostida studiyamizga g'aznachimiz Ortiq aka Sultonovni taklif etamiz. Marhamat. Avval Xudo yosh bersin, qozon to'la osh bersin. Ketmas davlat keng firu, yastiq to'la bosh bersin. Hammangizga omadu sabr ham bardosh bersin. Assalomu alaykum.
Endi Anvar akam asosiy aytiladigan gaplarni aytib bo'ldi. Haqiqatan ham bizning shoumizda ishtirok etish, biz bilan birga bo'lish juda ham hali qulayliklari ko'p. Mana hozir kafil sug'urta kompaniyasini 40 ga yaqin sug'urta polisi bor dedingiz. Mana masalan oddiy qarang, misolda qarangda, aytaylik, mashinani sug'urta muddati tugayapti. To'g'ri. Boshqa kompaniyadan borib olsangiz, sug'urta polisiga ega bo'lasiz. A biz bilanchi ham sug'urta polisiga ega bo'lasiz. Ham kafil shouda ishtirok etish huquqini qo'lga kiritasiz. O'sha bilan birgalikda mana mashinadan yana bitta yutib olib, mashinani ikkita qilib olishingiz ham mumkin bo'ladi. Qarang. Aytaylik, yangi uyga ko'chib o'tdingizda, uyni sug'urta qilib, sug'urta polisi oldingiz. Faqatgina bu bilan uyga sug'urta qilish polisini qo'lga kiritmaysiz. Kafil shouda ishtirok etish huquqini qo'lga kiritasiz va uyingiz uchun maishiy texnika qo'lga kiritishingiz mumkin xullas. Ronaldo degan o'yinchi yigit bor. Xo'sh. 3-4 marta yiqilib tizzasi lat yeganiga hushyor yigitda 153 millionga bitta tizzani sug'urta o'tkazibdi-da. Unisi ham mayli. Ana Jennifer Lopez degan bir qo'shchi qiz bor. 400 millionga shu hali qovatini qarang, sug'urta qilgan. Sug'urta polisini sotib olibdi. Yana bitta narsa aytib qo'yaylik. Hozir Anvar aka shu narsa men e'tibor berib turdim, aytmadingiz. Masalan, qancha sug'urta polisini qimmatrog'ini sotib olsa, bizning shoumizda ishtirok etish uchun ko'proq haligi imkoniyatni qo'lga kiritasiz. Salomat bo'ling. Demak, o'yin boshlandi, men shu yerdaman. Anvar aka, labi, kimdan boshlaymiz endi? Endi avvalgi ko'rsatuvimizda birinchi bo'lib Furqatjonga biz aloqaga chiqqan edik. Shunday ekan, Furqatjondan o'yinimizni boshlasak. Hayajonlar bor-a? Yo'q. Hayajon yo'qmi? Hayajon yo'q. Avtomobil boshqarasizmi? Boshqaraman. Avtomobil bormi? Bor. Qanday rusumdagi avtomobilingiz bor? Nexia 3. Nexia 3 yangi. Yangi Nexia 3 bo'lsa ajab emas, yoniga bir Tracker yoki Cobalt qo'shilsa yoki Spark avtomobil qo'shilsa yaxshi-ku, to'g'rimi? Albatta, xudo xolasa. Endi bu yog'i yigitning omadiga bog'liq. Marhamat. Xo'sh. Marhamat, Furqatjon. 3ta koptokchani ketma-ket tanlab olishingiz mumkin. Bizning yordamchimiz Lolaga bir donasini berasiz. Diqqat, hayajonli daqiqalar. Diqqat qilamiz. Ortaqiga diqqat qiling. 2ta qutucha. 22 tadan 2tasida mana shu 2ta qutucha yo'nalishi bor edi. Bu biri xazina, biri shunday. Qolgan olinganlar o'yindan chiqib ketaveradi, lekin mana shu 2ta sovg'amiz maxsus mukofotimiz o'yindan chiqmaydi. Bu yerda biz ishtirokchimizni yana ham omadini sinab ko'ramiz. Endi Anvar aka, siz mana ikkita qizni yoningizga yordamchi qilib oldingiz-ku. Xo'sh, men o'zim borib kelyotgandim. Keldim, men ham bitta yordamchi olay deb chiqdim. Qarang, atrof to'la odam. Buning ko'zi Muhammadjonga tushsa deng. Ha. Shirin yigit, shu yigitni yordamchi qilib chaqirib oldim. Muhammadjon. Maqul, maqul. Chiroyli qarsaklar bilan meni yordamchim. Muhammadjon, bobojoni. Marhamat. Razvyachimizning o'ng qo'llari. Bobojon, xush kelibsiz, xush kelibsiz. Ko'ryapsizmi? Yigit bo'lsayapsizmi qizlaringizdan? Mana. Mana bu olqishlar sizga Muhammadjon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar. Demak, shartimiz shunda, ikkita quti, bittasida mukofot bor, bittasida yo'q. Omadingiz sinab ko'rasiz. Ha, siz tanladingizmi? Yo'q. Siz tanlashga huquqi egasiz. Bittasi pul bor, bittasi yo'q. Qani, tanlang. To'g'ri. Yaxshi niyat qilib tanlang. Oching. Yashay! Evay, bu pul sizniki. Boshlanish yo'q. 500 ming so'm. Tanavali, tanavali. Yerdan olsang ham sanab ol. Bo'ldi, ishonamiz. Ishonasizmi? Muhammadjon, ikkinchi qutichani ko'rsatib qo'ying. Muxlislarimiz bilsin, ikkinchi qutichada hech qanaqa sovg'a yo'qligini, pul yutuq yo'qligini. Ko'rsatuvga meni ortaga mana
shogird qilib, yordamchi qilib taklif qildilar. Bugun xudo xohlasa, ko'rsatuvimizda juda ko'p sovg'alarni egasi bo'lasizlar. Eng asosiysi mana shu show dasturimizda ishtirok etgan ishtirokchilarimizning hech qaysilari sovg'asiz ketmaydilar. Hattoki bizni muxlislarimizga ham sovg'alarimiz atalgan. Shunday. Oldinda qizig'i kuzatib boring. Muhammadjon, rahmat sizga. Siz yana yangi nimalar tayyorlaysiz sovg'alarni? Albatta. Marhamat. Turqatjon, navbatdagi koptokchani ochamiz va Lolaxonga taqdim etasiz. Yaxshi, birinchi koptokchaning o'zida 2 quti yo'nalish chiqdi. Spark o'yindan chiqib ketdi. Olganda hamisha bir qo'lda olavermanglar, bu qo'ldan olish kerak bilmayman. Spark o'yindan chiqib ketdi. Mayli, mayli. Niyatsiz, niyatdan. Lekin xafa bo'lmang, hali 2 ta katta mashina turibdi. 3-chisi. Yo'q, men xafa bo'lamiz. 2 ta mashina bor. Marhamat, Lola ochishingiz mumkin. Spark ham yaxshi. Qulay avtomobil. Xo'sh, diqqat qilamiz. Xazina, xazina. Vaqtda xazina yozuvi chiqdi. Bu degani, demak, hozirda sizning yordamchingiz biz ajoyib sandiqchani olib chiqadilar va bizning ishtirokchimizga taqdim etadilar. Shunday. Demak, sizni stolingizda qilamiz bu ishni. Xo'p, bo'ladi. Salomat, Mahmudjon, olib keling. Ko'rib turganingizdek, sandiq tuplangan. Mahmudjonning qo'lidagi qutida patnisda 3 ta kalit bor. Bu 3 ta kalitdan bittasi mana shu qulfni ochadi, ikkitasi esa ocholmaydi. Demak, yana bir marta omadingizni sinab ko'rish imkoniyatiga egasiz. Marhamat. Turqatjon, marhamat qilasiz. Marhamat. Bittasini tanlashimiz kerak. Xohlaganingizni tanlang. Shoshmasdan, qani. Pote. Shoshmasdan. Oling. Diqqat. Hayajonli daqiqalar. Da-da-da-dan. Da-da-da-dan. Ko'ramiz. Da-da-da. Da. Afsus, bugun omad yurishmadi. Ortiq aka, keling, ustoz keling. Keling, baxtimizni sinab ko'ramiz. Agar biz ishtirokchi bo'lganimizda, qaysi birimiz mana shu sandiqni ochish huquqiga ega bo'lardik? Bitta, qani. Bosh, anavi sifatni ushlab turing. Men sifatni ushlab turaman. Men sinamasam ham omadli, baxtli ekanligimni bilaman. Mayli, mayli. Muhammadjon. Mayli. Marhamat. Marhamat. Xo'sh, marhamat, marhamat. Meni galim chekirishda. Endi ularni kayfiyat tushmasin dedim-da yosh yigit. Qani. Yoqa turish kerakmidi? Agar ocholganingizda, nima ekan? Chang yutqichni yutib olgan bo'lardingiz. Afsus. Demak, shoshmang, joyini hisob qo'yamiz. Yutilmadi. Demak, Muhammadjonga ruxsat beramiz, patisni qo'liga berasiz. O'yinimizni endi davom ettiramiz, janoblar va xonimlar. Xo'sh, 3 ta koptokchadan qanday yutuqlar chiqqanini ko'rdingiz va bildingiz. Hattoki yutuqlarni birini ham qo'lga kiritdingiz. Nurampa, kayfiyatlar yaxshimi? Navbat sizga ham yetib keldi. Ochig'ini aytganda, Ortiq aka mana Nurampa opamizni Xorazm viloyatidan Urganch shahridan tashrif buyurdilar. Hayajon bor. Hayajon bor. Hozir paqqat avtomobil yutib qolsalar nima qilardingiz? Men xursand bo'lib kaliti mana cho'ntagimda beraman. Ko'rsating. Mana, mana. Mana. Opa, bu qaysi mashinadiki mana bu? Bilmadim. Aka, qaysi mashinadiki mana bu? Topsam sovg'a sifatida beriladimi? Yo, topsangiz topgan bo'lasiz, xolos. Demak, mashinalar kaliti yonimda. Anvar aka, marhamat boshlang. Lorampa. Siz ham 3 ta koptokchani birin-ketin olishingiz mumkin. Marhamat, boshladik. Unda avval birinchi yaxshilab koptokchilarni aralashtirib yuboramiz. Rahmat. Da-da-da-da. Marhamat, birinchisini oling, ikkinchisini oling, marhamat, xo'p. Uchinchisini ham olasiz-da, yordamchimizga, Mohiraxonga taklif qilasiz, diqqat qilamiz. Diqqat. Xazina! Xazina! Sirli sandiqchani yana olib chiqamiz studiyamizga. Judayam o'yinimiz bo'lyapti. Marhamat. Xazina, Muhammadjon, olqishlar! Muhammadjon, keling qani. Lol qolsin barchani ruhi, efirda Kafil Show.
guruhi. Mahmudjon, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Ha, mana, mana, mana. Bu o'rtada bo'ladigan ish. Hayajon, hayajon, hayajon. Qizimiz marhamat kelsinlar. Kartadan birini tanlab oladilar. Ortiqcha uzoq berishimizga kerak yo'q. Keling, keling. Tanlang. Xullas, opa. Tushundingiz, bittasi tushadi. Ikkitasi boshqa keladi. Marhamat. Vaqtingizni qo'ying. Mana shu yerda. Shu ko'prik. Masalan. Marhamat. Diqqat, hayajonli daqiqalar. Hayajonli daqiqalar. Tushmadi. Afsus, afsus. Men o'ylayman, hali omad oldinda turibdi. Lekin ortiga kelib, bular uchun ham bitta kartasi. O'zingizni tomonga istab ko'ring. Bu yigit. Bu safar Muhammadjon siz bilan. Yo'q, men bilan, men bilan, men bilan. Men bilan. Ortiga kelib, bular omadni sinab ko'ramiz, diqqat qilamiz. Diqqat. Xo'sh. Yaxshi, ochilmadi. Ochilmadimi? Ochildi. Men yana bir bor nima qo'yilganligini ko'rsatishim kerak. Agar ochilganda qizimiz nima edi? Gudzon voucherni qo'lga kiritgan bo'lar edilar. Afsus. Bu voucherimiz hozir nimadan iboratligini hozir sizga tushuntirib o'taman. Gudzon voucheri deganda mana Dilorampa, siz mana shu sertifikatni 1 million so'mlik sertifikatni qo'lga kiritgan bo'lardingiz va Gudzon do'konlariga borib, mana shu 1 million so'mlik biron bir buyumni yoki mana shu maishiy texnikalardan birini xarid qilgan bo'lardingiz. Afsuslanmadingizmi? Afsuslanmadingizmi? Juda ham yaxshi. Ana endi o'yinimizni davom ettiramiz. Kayfiyatini bunaqa tushirmaymiz, chunki bu yerda turibdi mana. Yana yutib olish imkoniyatlari bor demoqchiman. Albatta, albatta. Shuning uchun men hozir Dilorom xonopamizga ham tushuntirib o'tdim. Mana shu voucher nimadan iboratligini bizning ko'rsatuvimiz muxlislari, ko'rsatuvimizni ko'rib turgan aziz tomoshabinlarimiz ham avvalgi ko'rsatuvimizda voucher nimadan iborat ekan degan savollar bilan bizga murojaat qilishgan edi. Bizning voucherimiz mana 1 million so'mlik sertifikatdan iborat bo'ladi. Marhamat, o'yinimizni davom ettiramiz. Marhamat. Kayfiyatni ko'taramiz, kayfiyatni ko'taramiz. Hayajonli daqiqalar. Televizor o'yindan chiqib ketdi. Televizor o'yindan chiqib ketdi. Navbatdagi koptokchani ochamiz, marhamat. Televizor o'yindan chiqib ketdi. Diqqat, diqqat. Kobalt o'yindan chiqib ketdi. Xo'sh. Endi men mana shu yerda bir o'yinga bir aralashib olishim kerak, chunki meni vazifam shu yerda o'yinchilarimizga bir ozgina bir hadi taklif kiritadigan joylar bo'ladi. Xo'sh, aka sizga meni taklifim hozir bitta olasizda. O'shaning ichida nima bo'lsa sizniki. Nima dedingiz? O'ylab ko'ring. O'ylab ko'ring. Ha, yaxshi. Sharti shunday. Hozir shunday olasiz. Ana shuning ichida nima bo'lsa, o'sha sizniki. O'yin to'xtaydi siz bilan. O'ylab ko'ring. Xo'sh, qizimiz. Qizimiz, qizimizni endi mana hozir mashinada bittasi chiqib ketdi, lekin hali ikkita mashina bor. Men sizga 3 million tavsiya qilgan bo'lardim, agar xohlasangiz, o'ylab ko'ring. Men gaplashib kelay. Xo'sh. Nima bo'ldi? Endi o'ynagani kelganmiz, ataylab o'ynaylik oxirgacha, omadimizni sinaylik. Men qarshi emasman. Qizimiz. O'ynaymiz. Demak, 5 million bersam-chi? O'ynaysiz. O'yin davom etadi. Omad tilayman ikkalalaringizga ham. Men ortiq aka bozoringiz o'tmadimi? Endi hali bu yerda sovg'a borda. Hali bizni ko'chamizga ham quyosh chiqadi. Ammo lekin bizni mijozlarimiz, bizni ishtirokchilarimiz bugungi o'yinda ishtirok etamiz deb kelishgan. Haqiqatan ham o'yin hali oldinda. Firqatjon, marhamat, 3ta koptokchani tanlashingiz mumkin. Aralashtirib yuboring. Albatta, muxlislarni qo'llab-quvvatlagan olqishlar bilan. Marhamat. Bitta-bitta olishingiz ham mumkin. Assalomu alaykum. Mana mana aytgan tavsiyamni ko'rdingizmi? Darrov qo'lladi. Hushyor yigit ekanda. Ikkita qo'lda oling dedim-ku. Hozir mana ko'rasiz. Alo. Diqqat qilamiz. Diqqat. O'yindan qaysi sovg'amiz chiqib ketadi, yutug'imiz? Gaz plitasi o'yinimizni tark etadi. Gaz plitamiz ham eng so'nggi rusumdagi gaz plitalar. Ham mashhur firmalarning brend asosida tayyorlangan gaz plitalar. Sug'urta polisi o'yindan chiqib ketdi. Navbatdagi koptokchani ochamiz.
Hammamiz hayajondamiz. Diqqat. Sizda ham Goodzone vaucheri hozirgina ko'rsatib o'tgan 1 million so'mlik Goodzone do'konining vaucheri. O'yindan tark etdi, qo'ldan boy berdingiz. Dilorom aka, navbat sizga o'tdi. Rahmat. Marhamat, siz ham 3 ta koptokchani tanlang. Siz ham boshqa qo'lingiz bilan tanlashingiz mumkin. Mana ortiq aka aytganlaridek, o'ng qo'l, chap qo'l qilib, ammo lekin hozir ko'ramiz sizda o'yindan qaysi sovg'a chiqib ketar ekan. Diqqat. 2 ta quti. 2 ta quti, 2 ta quti. Bizda ham ajoyib sovg'alarga boy mana shu 2 ta qutimiz. Muhammadjon. Muhammadjonni yana bir bora taklif etamiz. Qarsaklar sadosi ostida 2 ta qutini olib chiqyaptilar. Demak, qizimiz yoniga. Anvar aka, iltimos, faqat Muhammadjon, Muhammadjon dormi? G'aznachi Muhammadjon, iltimos. G'aznachi Muhammadjon 2 ta qutini taqdim etadilar. Rahmat, rahmat. Endi bu safar Muhammadjonni mana ikkita asosiy sovg'alari tugadi. Endi Muhammadjonga men topshiriq beraman. Hozir mana shuni o'tkazganlardan keyin. Endi egasi topib olaylik. Yoshoshmay turing. Buni topshirganingizdan keyin mana muxlislar uchun maxsus sovg'alar bor. Ana shularni bir chiroyli qilib topshirish haqida o'ylaysiz. Kelishdingmi? Topdim. Demak, bo'ldi. Demak. Opa, mana shu yas. Nasib maqsadingiz. O'ylab qolayapti Muhammadjonni shu o'zimga o'rinbosar qilib olib to'g'ri qildimmikin? To'g'ri qildingiz. Qarang, o'yinda sovg'alar chiqib ketyapti. Mayli. Rahmat. Omadlarini bersin, omadlarini bersin. Davom etamiz. Xo'sh, Dilorom aka, navbatdagi koptokchani ochamiz. Mohiraxon yordamlarida albatta. Diqqat qilamiz, o'yindan qaysi sovg'amiz chiqib ketar ekan. Go'sh qiymalagich o'yindan chiqib ketdi. Ro'zg'orimizga kerakli bo'ladigan maishiy texnika edi. Navbatdagi koptokchani ochamiz, marhamat. Mikrovalnovka pech o'yindan chiqib ketdi. Dilorom aka, mana shu maishiy texnikalar xonadoningizda bormidi? Go'sht qiymalagich, mikrovalnovka pechi bora? Bor. Yangilab qo'ysangiz ham yaxshi bo'lardi, to'g'rimi? Shunday, shunday. Endi qizimiz bularni e'tiborsizlarcha chiqarib o'rayotgani sababi qizimizni mo'ljali eng tepada turibdi. Ha. Tepada turib shu uchun Tracker va Spark avtomobillari kutmoqda. Hozirda bu yerda Furqatjonni Tracker hamda Cobalt avtomobillari, undan tashqari ajoyib sovg'alar ham kutmoqda. Hozir ko'ramiz, Furqatjon, yana 2 ta koptokchamizni oling va o'yindan qaysi sovg'ani chiqarib tashlashingizni aniqlab olamiz. Diqqat qilamiz. Hayajonli daqiqalar, hayajonli daqiqalar. Telefon, qo'l telefoni ajoyib qo'l telefonini o'yindan chiqarib yubordik. Furqatjon, qo'l telefoningiz eng oxirgi rusumdagi qo'l telefonmidi? Yo'q, eng oxirgisi bo'lsa. Lekin ishlatsa bo'ladi. Smartfonim. Juda ham yaxshi-da. Hop, kir yuvish mashinasi o'yindan chiqib ketdi. Bu sizni yosh oilaga kerakli bo'lgan lekin ajoyib maishiy texnika vositasi edi, kir yuvish mashinasi. Eng oxirgi rusumdagi, umuman olganda bir narsa ta'kidlab o'tamiz, aziz mehmonlar, aziz studiyamiz mehmonlari hamda teleekran qarshisidagi bizni tomosha qilib turgan muxlislarimiz, mana shu qo'yilgan sovg'alarning barchasi eng yuqori sifatda tayyorlangan maishiy texnika vositalari hamda eng mashhur, dunyoga mashhur bo'lgan ortiq aka brend maishiy texnika vositalari. Xo'sh, koptokchani bozorimizda eng zo'r va eng sifatli mahsulotlari qo'yilgan demoqchilar. Marhamat, koptokchalarni olib oldingizmi? Ikkita koptokchamizni. Dilorom aka, sizga yuzlanamiz. Marhamat, siz ham. Anvar aka, Anvar aka. Labi. Bir daqiqa. O'ylab tursalar qaysi koptokchani olish? Men ungacha sovg'ani o'z egasiga topshiraman. G'aznachini barcha masalalar bo'yicha o'rinbosari ana Muhammadjon mana hozir muxlislar orasidan joy egalladi. Marhamat Muhammadjon, biz tayyormiz sizni eshitishga. Opa, o'zingizni tanishtiring. Abdullay va Gulchehra. Qayerdansiz? Xorazm viloyati Urganch. Qayeridan? Urganch shahridan. Kasbingiz? O'qituvchi. Oilali? Xudoga shukr.
Qanchadan bir sug'urta a'zosisiz? Ko'p bo'ldi. Kafil? Kafil sug'urta kompaniyasi. Kafil sug'urta kompaniyasi 15 yildan beri yurtimiz bozorida 15 yildan faoliyat yuritadi. Ha, shunday. Opa, necha yil bo'ldi faoliyat yuritayotganingizga, a'zo bo'lganingizga? 5-6 yil bo'lib qoldi. 5-6 yil bo'lib qoldi. Foydasi bo'ldimi? Xudoga shukr bo'lgan. Qanaqa foydasi? Endi ota uyim mana shu menga uchrab qolgan baxtsiz hodisaga. O'shanda yaqinda yordam berishdi, Xudoga shukr. Sug'urta kompaniyasi albatta o'zlari mijozlari hech qachon xafa qilmaydi. Aksincha, himoya ostiga oladi. Opajonimizga bizni ko'rsatuvimizda ajoyib sovg'a bor. Bu bizni bosh homiyimiz Kafil sug'urta kompaniyasidan. Bunisi esa bizni homiyimiz Gulzon brendi ostidagi o'sha maishiy texnikalar do'konlaridan. Marhamat opa. Salomat bo'ling. Biz esa ko'rsatuvni davom ettiramiz. Marhamat. Aziz tomoshabinlar, mana guvohi bo'lgan bo'lsangiz, biz hattoki mana shu studiyamizga kelgan mehmonlarimizni ham sovg'alar bilan siylaymiz. Shunday ekan, Kafil sug'urta kompaniyasining mijoziga aylanishni hozirdan boshlang. To'g'rimi Ortiq aka? Shunday. Shunday ekan, mana o'yinimiz davom etadi va navbatdagi koptokchani Dilorantdan olishingiz mumkinligini aytib qo'ymoqchimiz. Marhamat. Qaysi yutug'imiz o'yindan chiqib ketadi? Muzlatkich o'yindan chiqib ketdi. Xo'sh, Dilorom opam ikkita koptokchani oldilar. Dilorom opam bitta oldi, yana bitta olsinlar. Oling. Yana bitta olsinlar. O'shandan keyin men uzi Diqqat. Sug'urta polisi o'yindan chiqib ketdi. Anvar aka, men qizimizga haligi tavsiyani bermoqchiman. Endi hali to'g'ri sovrinlar bor. Siz o'ylasangiz mumkin mashina yutib olaman deb. Bo'lishi mumkin. Biz unga biz ham bir narsa deya olmaymiz. Balki yutib olarsiz. Balki blender bo'lib qolar, balki dazmol bo'lib qolar. Dazmolni bittasi narxi eng zo'r dazmol necha pul? Bilmadim. Eng zo'ri keling 1 million bo'lsin. Hammasiga 6 million bersam-chi? Menga ko'pchilik shu savdolashishdi. Endi qandaydir men savdolashmayapsiz deb ko'pchilik nima qiladi? Men dangaldagil gapiradigan odatim bor, mana ko'ryapsizmi? Masalan, pushvaryapman, lekin o'ynayman deyaptilar. Men qarshi emasman, siz bitta olingda, agar shuni ichidagi nima bo'lsa sizniki, balaga kelishuv, o'sha kelishuv o'yinni to'xtatasiz, nima dedik? Yo, o'ynaylik oxirigacha. Oxirigacha? Xudo xolasa. Bo'l, Anvar aka. Mana siz dazmol to'g'risida suhbat ochgan edingiz, dazmollar qay daraja ekanligini mana teleekran qarshisida o'tirgan tomoshabinlarimizga ko'rsatmoqchiman. Eng zamonaviy, eng so'nggi rusumdagi dazmollar. Bu bilan nafaqat dazmollash, bu bilan minib ishga borib kelsa ham bo'ladi. Qarang, boyilman. Ajoyib, ha? Boyilman. Xo'sh. Tomar qo'y joyiga siz davom eting. Ortiq aka, bozoringiz nima bo'ldi? Bozor o'yin bilan davom etyapti. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Men bundan xursandman. Chunki hali bizni yutuqlarimiz oldinda. Furqatjon, 3 ta koptokchani olishingiz mumkin, marhamat. Avval aralashtirib yuborasiz koptokchalarni. Marhamat, olishingiz mumkin. Barakalla. Ikkita mashinam ketdi, Furqat aka. Yo'q, ko'ramiz. Qanday sovg'a o'yindan chiqib ketdi? Diqqat qilamiz. Diqqat. Konditsioner o'yindan chiqib ketdi. Bu ham yaxshi konditsioner edi. Xo'p, navbatdagi koptokchani ochamiz. Da. 5tasi bittada. Bu degani 5tasi bittada yutug'i sovg'asi chiqib ketdi. Maishiy texnikalar jamlanmasi chiqib ketdi. Bu ham ajoyib sovg'a edi. Davom etamiz Furqatjon. Mikroto'lqinli pech ham o'yindan chiqib ketdi. Yana. Qarang, biri bo'lmasa ikkinchisini yutib olishingiz mumkin edi. Xo'sh, 3 chala koptokchani ochdik-a.
Uchalasini ochildi. Juda ham yaxshi. Dilona opa, yana sizga yuzlanamiz. Siz ham uchta koptokchani olishingiz mumkin. Avval yaxshilab aralashtirib yuboring. Ortiq aka. Men nimalar qoldi deb qarayapman. Hali imkoniyat. Eng asosiy sovg'amiz shu yerda, eng asosiysi. Biz to'g'risiga Anvarjon ham, men ham, Kafil sug'urta kompaniyasi ham, Mahalla teleradio kanali ham hammamiz sizlarni yaxshi-yaxshi yutib olishingizni chin yurakdan istaymiz. Mana shu mashinada yutkizishni xohlaymiz. Marhamat, marhamat. Diqqat. Mohiraxon, diqqat. Ko'rsatasiz. Hop. Kir yuvish mashinasi o'yindan chiqib ketdi. Ularanta xafa emasmisiz? Navbatdagi koptokchani ochamiz. Dazmol, dazmol o'yindan chiqib ketdi. Navbatdagi koptokchani ochsak. Diqqat. Diqqat. Diqqat qilamiz, studiya mehmonlari, diqqat. Miyapsiz. Spark mashinasi o'yindan chiqib ketdi. Spark, Spark o'yindan chiqib ketdi. Kayfiyatni tushirmaysiz, kayfiyatni tushirmaysiz. Dilona opa, hali sizni oldinda trekker ham kutmoqda. Trekker, trekker. O'yin oldinda hali. O'yin oldinda. O'yin oldinda yana ikkitadan oldirasiz, men keyin gaplashaman chunki. Xo'p bo'ladi. Hali gap uncha qizimayapti chunki hamma g'aznachimiz, g'aznachimiz taklif berganlaridek ikkita koptokchani ochishingiz mumkin. Chunki sovg'a hali katta-katta sovg'alar turibdi-da. Ha, to'g'ri. Bozorga ko'nishmayapti. Mana shu kutib turibdi. Mana katta sovg'alarimizdan yumshoq mebellar to'plami bor. Asosiysi trekker bilan kobil turibdi hali. Yigitimizda trekkerga yoki kobaltning ichiga yumshoq mebellar to'plamini sorib uyga ham ketishlar ham. O'shanaqa imkoniyat ham bor. Marhamat. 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 Diqqat qilamiz. Da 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 da. Afsus, afsus, afsus. Da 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 da. Siz xursandsiz, men xafaman, chunki trekkerni qo'ldan boy berdik. Bular qaylik, har kobalt bilan kayfiyat tushunmang. Buni sizda kobalt qani? Yo'q, kobalt emas, kobalt emas. Boshqa bir sovg'a. Da da da. Dazmol, dazmol o'yindan chiqdingiz. Siz tushunmaysiz. Siz birozgina g'aznachi sifatida xursand bo'lyapsiz, ammo lekin men ichimni yeyishni boshladim. Agarda bizni ishtirokchilarimiz kattaroq sovg'a bilan uyga ketsa, bundan biz xursand bo'lamiz. Voy. Shunday, shunday. Kafil sug'urta kompaniyasi a'zolari, agentlari ham barcha barchalari xursand bo'lishadi. Qo'rqmasdan o'ynayveringlar, ketayotgan ikkovga ham berib yuboraman chiqib ketadi. Minutlar. Marhamat. Do'lampa, marhamat, siz ham ikkita koptokchani ochishingiz mumkin. Sizda ham trekker, trekker, trekker asosiy sovg'alarimizdan biri qo'yilmoqda, ammo lekin katta sovg'alarning orasida 5tasi bitta degan sovg'amiz ham bor. Marhamat, Mohiraxon, ko'ramiz. Notebook, notebook. O'yindan chiqib ketdi. Bu ham yaxshi sovg'a edi, ne afsus. Ne afsus. Marhamat, Lorampan. Navbatdagi qaysi sovg'amiz o'yindan chiqib ketar ekan, ko'ramiz. Telefon, qo'l telefoni. Oxirgi rusumdagi zamonaviy qo'l telefonini boy berdik, lekin xafa bo'lmaysiz. Hali sovg'alarimiz oldinda, men aytib o'tganimdek, eng asosiy mana endi trekker qoldi. Ortiq aka, men hozir masalan shunda qo'llarni solib, mana solib shu hafta shartni shuni oladi-yu. Shunaqa oladi. Siz olmang. Siz olmang. Shu trekker bo'lishi mumkin. Men joyiga qo'yib qo'yibman. Bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Qo'yib turib, shuna qo'llarni shuna solib, qo'lingizni tiqmang. O'yinimiz chatpotligi ham cho'qda. Payti shu trekker bo'lishi mumkin. Shuning uchun martaga, qizimizga o'yinimizning shaffofligi ham shu yerda. Sizning haqqingiz yo'q bu yerga. Qo'lni tiqishga ko'rsatib beryapman, olib ketmayapman u. Demoqchiman, hozir mijozlarimizdan yoki mana shu tomoshabinlarimizdan biri nega ortiq aka bu yerga qo'llarini tiqdilar? Nega koptokchani ushladilar? Men endi bo'ladigan narsa ko'zini oldi keltiray deb harakat qilyapman-da. Hozir shunda olgan paytda trekker bo'lishi mumkin. Shu osillar qaysi bo'lsa shu o'yinni to'xtatsinlar. Men shu tavsiya bermoqchiman. Mayli, xo'p. Bularning gapiga quloq solmaysiz. Siz yuragingizga quloq soling. Hozir kuta solib, kuta olsangiz, kuta olsang, trekker bo'lsa, minib ketasiz-da bir kalpa ko'tayimda. Xo'sh. Dilorom aka, yaxshilab o'ylang. O'yinni davom ettirasiz. Xo'p, aka, qanday qilib shu savdoni eplamayapman shekilli. Shuni nimaga? Siz savdo qilganmisiz? Tasavvur qiling, mana meni molim bor, men turibman, keling mana savdo qiling, mana shu bahona bilib olaman. Mana molim bor, turibman. Kelib qolinglar. Nech pul mol nech pul turadi?
Hozirgi vaqtda narxini bilmayman. Endi 5 million, 5 million, 7 million, 8 million, hattoki 20 millionga ham mol olsa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'sh, diqqat. Men mol egasiman. Qancha dedingiz molingizni? Endi 5 million deb turibdi. 2 million beraman. 5 millionni birda 2 millionga tushiradimi? Endi siz shuna qilyapsiz. Siz endi oz beryapsiz. Mana bo'lsa 5 million bersam-chi, o'yinni to'xtatasizmi? Yo'q, yo'q, o'ynaylik. O'ynaymiz. Qo'lni berdi, o'ynaymiz deyapti. O'ynaymiz, davom etamiz. O'ynaymiz, mayli o'ynaymiz. Rahmat sizga. O'ynagani kelganmiz. O'yinni davom ettirganingiz uchun rahmat, rahmat. Xo'sh, 3 ta kaptokchani tanlashingiz mumkin, marhamat. Sizlar 3 ta olaveraymi? Olavering. 3 tasini olavering. Xo'sh. Yumshoq mebellar ketdi. Qayoqqa ketadi? Olyaptilar-ku, muzlatgich. Xo'sh. Chang o'tkizish ketdi. Diqqat qilamiz. Planshet, planshet. Planshet o'ynab ketdi. Men muzlatgich deganda planshetni nazarda tutaman-da, o'z shunaqa odatim bor, aha. Diqqat. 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 Blender, blender o'yindan chiqib ketdi. Yaxshi. Uchinchi koptokchaga nazarimizni qaratamiz, diqqat qilamiz. Na-na-na-na! Televizor o'yindan chiqib ketdi. Yomon emas. Yaxshi sovg'alar ham o'yindan chiqib ketdi, ammo lekin asosiy sovg'alar o'yinda qolayapti. Dilara opa, siz ham uchta oling, marhamat. Marhamat. Diqqat, hayajonli daqiqalar. Janoblar va xonimlar, o'yindan chiqib ketdi. Demak, yumshoq mebellar to'plami o'yindan chiqib ketdi. Dilorampa, yumshoq mebellar ham ajoyib sovg'a edi, o'yindan chiqib ketdi. Navbatdagi koptokchani ochamiz. Ne afsus. Ajoyib zamonaviy yumshoq mebellar to'plami edi. Chang yutqich ham o'yindan chiqib ketdi. Marhamat, Dilorampa 3-chi koptokchani, koptokchani taqdim etasiz. Hayajonli daqiqalar, diqqat, diqqat, diqqat. Diqqat qilamiz. Diqqat. 5-tasi bittada. Bu ajoyib maishiy texnikalar to'plami edi, 5-tasi bittada. Ha, miyapsiz, miyapsiz, Dilorampa. Ha, o'rtoq aka. Yo'l bo'lsin. Baxtli ayol ekansiz. 8 million. O'yin. Qani tilim topolmayapti. Qan, qan. Opa, chiqormi? Chatimayapsizmi? Dilorampa, bularga ahamiyat bermaysiz. G'aznachilarimiz mana shunaqa. Birini bozori bo'lmasa, ikkinchisi chiqishga harakat. Mahmadjon. Mani hisobimdan, mani hisobimdan mayli 500 ming qo'shib gaplashing. 8 yarim gaplashing. Hozir, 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 hozir. Opa, opa, bularni gapini eshitmayman. O'zi ortiq ekan, ozgina sal qizg'anchiroq. Man talash palash o'tirganman. Nech pul qildilar hozir? 5 millionmi? 8 million. 8 million qildingizmi? Yana 500 qo'shayapman, 8 yarim million. Opa, buna qilamiz. Man buni maydalashib o'tirmayman. Mayli, ustoz, xab bo'lmayman. Man oyligimni qo'shib 10 million qilib beraman. 10 million. Opa, nima deysiz? 10 million. Toza, hozir sizga. O'yin to'xtatasiz. Bo'ladimi? Ha? Ana boring bari, Anvar aka bo'lmay. Men siz oilangizdan qo'shib yubordim. 12 million bo'ldi. Topdinglar? 12 million, opa, yomon ekanim yo'q. Yana qo'shaymi? Qo'sha olmayman, opa. Anvar aka oyligi ketdi. Ortiq gap bo'lmaysizmi? O'ting buyoqqa. O'ting. O'ting. Muhammadjon. Muhammadjon. Ustani qaray, qanday ishlaydilar ustani. Qo'shing. Ha, bo'ldi 13. 14. 14 million 50 so'm. Barana 15 million. Bo'ldi, opa, opa. Dur. 15 million so'm. 15 million so'm. Lekin bo'ldi, boshqa tavsiya yo'q. Bu yo'qmi? Yo'q bo'lsa o'ynang. Az ko'nyaptilar. Shoumiz tarixida bunaqa so'm bermaganlar. 15 million so'm. Opa, olaman. Bek soling. Bo'ldi. 15 million. Rahmat.
Arabacılar kundurdu. Salamat olayım. Hayır, hayır. Rahmet sileke. Anwar eke. Yendi kanı, udam ettirdik kanı. Eğer 15 milyon da olmaganları da bu kişi nime yutardılar. Güleyim yaşı. Kulağım pe, eğer de 15 milyon son pulu mablağ izle olmagan izle kay yutuğunu kolge kırtken boler dingiz. Merhamet, bırın ketilli bilen açamız ve en songi ahirgi koptokçadaki yutuk sizinki buluş mümkün idi. Nabatma nabat koptokçalarını başlayımız. Dikkat kılamız. Oyundan kondisyoner çıkıp ketken bolerdi. Merhamet, haberin nabattaki koptokçanı. Hoş, ondan kegin oyundan kaç soğamız çıkıp getirdi. Goodzone voucher'ı, 1 milyon sonluk voucher'ı oyundan çıkıp getirdi. Merhamet, dilerim be, nabattaki koptokçanı takdim etesiz. Nabattaki soğamız, kendi soğamız oyundan çıkıp getirdi. Dikkat kılamız. Gaz plitası oyundan çıkıp getirdi. Dikkat, nabattaki koptokçanı açalım. Dikkat, şokun kımayımız ortalar. Ahirgi qolgan shar yutuq. Xo'sh, blender o'yindan chiqib ketgan bo'lardi. Agar mana shu xato dedi opa. Mana shu holatda shaxsan o'zim 20 million bergan bo'lardim opa. Mana shu holatda. O'yin davom etyapti. Diqqat. Diqqat qilamiz. Na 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 na. Trekker oyuna çıkıp etken bularken. Ve siz kendi soğuğa bilen yüge kaçışız mümkünlüğünü koruşuz mümkün. Bana şu koptokçadaki soğuğa sizinki buluş gerekiydi. Dikkat. Planşet. Buna kadar planşet. Eştasını olarak 15 milyon. Hopa. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ben uçuşturuşta tamamında. Hoş. Hoş. Muhammedcan. Dilara Empe. Ketmeyi durasınız. Merhamet. Muhammedcan bir de cümle var. Vaziyet keskin. Keskin. Ha, bir de buna kadar torçup, palan pul bir edelim. Soğuğunu uzayayım komadı. Kobul tutsak komagen de. Ana. Ama yine yarım üçte şer asıllar. Üçte asıllar. Hop. Fırkatcan üçte kaptok çayını alışız mümkün. Lekin artık hakem eski bir nesi aytemem. Yaş ailege mana şu monitordaki soğukalarını barçası gerek. Hoş. Lolaxon. Merhaba. Hocamız koptokçanı. Tak. Demek ki? Çen yutkiç. Çen yutkiç oyuna çıkıp etti. Hoş. Dikkat kılamız. Muzlatkiç. Muzlatkiç oyuna çıkıp etti. Muzlatkiç. Rozg'orimizda juda ham kerakli bo'ladigan texnika edi. Diqqat! Texnika diqqat! Kobalt! Ne afsus? Aka qo'lingizni mana shu yerda topqi. Yuragingizni urishini sezdim mana shu qo'lingizda. Salomat bo'ling. Kobalt o'yindan chiqib ketdi. Faqatjon Kobalt o'yindan chiqib ketdi. Endi Muhammadjon siz tayyorgarlik ko'rib turing. Ne afsus deman. Ortiq akam gapiraveradilar. Ammo lekin men siz bilanman. Men bu kishiga 15 million endi tavsiya qilaman. Tavsiya qiling. Yo'q, endi ben şimdi bu kişiye mesela, notebook'ta taklif kılışım mümkün eğer kalırsa, oyunu içeri tutatıp notebook'ta asılır, tamam. Notebook'un yanına bırakın bir derse koş verin. Düşünmedim. Notebook'unu aldık ya, bırakın bir, bana bu... Ha bu yaptı, bu yaptı Meryem'de, şimdi bana... Ben o zaman, hadi başta, ahiretçi oyunu iman diyor. Az bu ne indiysem şu, belki şu ne mutlaksın alış mümkün idi. Meyliğinde kapı olmasın şu git, yaş aile. Bu koş kıymana geçtiğim koş var mı size? Hayır. Yakı oynasınlar, oynasınlar. Furkancan, oyla bir koruyun. Merhamet. Merhamet. Ne için bir yapana siz konmadık? Soğuk haberi şey. Soğuk? Notebook bilan go'sh qiymalagich sovg'asini yig'indi qilib taqdim etdilar. Hozir ko'ramiz agar rozi bo'lsalar yoki o'yin. Pulini berib qo'ysak, o'zlari nima xohlasalar, bizni Goodzone brend ostidagi do'konlarimizga kirib xohlagan narsani olganlar ma'qulmasmi? Marhamat, tanlash sizga. Tanlash huquqi sizga. O'ynaysizmi? O'ynayman. O'ynayotganlar. O'ynayotganlar. Bitta ko'p. Nima yo'qotadigan narsami o'zi yo'q. Qani, ikkita, ikkita. Bitta. Bitti koptukça alırkensiz. Bu yerde haznacılarımız taklit kırışı yaptı. Bitti asıllardı. Lolaxon merhamet. Oyundan kaç soğuğumuz çıkıp yetedi. Nananan. Yumuşak mebiller toplamı oyundan çıkıp yetedi. Ne yaptı? Boş. Yaş ailege bana şu mebiller kere gidi.
Xo'sh, ana endi mana shu ikkita koptokchadan birini olasiz va mana shu akvarium ichida qolgan yutuq sizniki bo'ladi. Diqqat qilamiz. Notebook o'yindan chiqdi. Yutuqlar muborak bo'lsin. Endi go'sht qiymalagich juda ajoyib narsa bu. Ha, uni har bir ro'zg'orda bir emas, bir jub bo'lgani ma'qul. Bir video bo'lsa kerak. Men o'ylayman. Mana shu bahor bayramlarida keldimizga munosib sovg'a bo'ldi. Salomat bo'ling. Rahmat. Marhamat, Furqatjon, mana shu oxirgi koptokchani olasiz, ichidagini ochib bizga ko'rsatasiz. Qanday yozuvlar bor ekan, marhamat. Go'sht qiymalagich. Go'sht qiymalagich. Olqishlaringiz ostida. Hurmatli tomoshabinlar, o'tirgan muxlislarimizga ham sovg'a bor, faqatgina bir sharti bor. Shart shunaqaki, biz ko'rsatuvimizga shior o'ylayapmiz. Kimda kim yaxshi shior bizga o'ylab topsa, eng zo'r shior uchun biz sovg'a topshiramiz. Misol uchun, sog'liq kafil shouga bog'liq, masalan, shunga o'xshagan shior topganga bir sovg'a beramiz. Qani, boshladik. Mikrofon beringlar, mikrofon. Kafil sug'urta sog'liqqa kafil. Yana harakat qilib ko'ringlar. Qani, yondagi qizimiz ham ilhomlar. Keling, sovg'alar yuting. Qarshichalinglar. Harakat qilib ko'ring, yana bundan ham zo'r bo'lsa, kafil shouga keling. Yitmasiz man kapil. Yana. Dahshat. Yana ikkita xat yap, ikkita, uchta yana bormi? Mazmun kuchlilik qilib qofiyaga yo'l berdi da berdi hozir. Qani, marhamat. Butun o'yinlarimiz davom etadi. Ortiq aka. Hop, bir daqiqa e'lon boshlab qo'ydim-da. Men bu zo'r o'ylab topdim, hozir istanch ketib qoladi hozir. Aytsinlar. Bir daqiqa iltimos, eting. Endi ortiq gap shunaqalar, qat bo'lmaysiz. Kafil show omad kaliti. Olqishlaringiz. Yana bormi? Men kafil show mashina kaliti deymi? To'g'ri aytibdi. Yana bormi akalar, opalarda. Kafil showga keling. Krekriting. Krekriting. Boshidan. Kafil showga keling, krekriting. Olqishlar. Demak, 5 mingdan sanayman. Agar bulardan zo'r hech kim aytmasa, mana bu tarafda variantlar paydo bo'ldi, marhamat. Kafil sug'urtada sug'urta qiling hayotingizni. Xohlasangiz, kafil shouda o'ynang. Omad. Tushunmadim. Raqsga. O'ylab beraman-da. Boshqatdan, ha? Boshqatdan. Esimdan chiqarib yubordim. Shou kafil emas, baxil. Yaxshi. Yo. Yo'siz anti-reklama qilasiz-ku. Shou emas, baxil. Emas, baxil deyapti. Emas, baxil. Saxiy deyapti. Bo'ldi, boshqa yo'mi? Xo'sh. Menimcha, xabbo misizlar, menimcha bu qofiyalarning ichida mana sinimiz kasal oxirgi qofiyalar sal to'g'ri keldi. Demak, sovg'a o'zi ko'tarib chiqishim kerak edi, qarang. Mana kallaga ham oyog'iga ham kalla dushman. Demak, Muhammadjon sovg'ani olib kelib qizimizga topshirguncha men e'lon qilib qo'yaman. Demak, tomoshabinlarimiz bilan bo'ladigan o'yinlarimizdan birida biz kafil shou. Demak, bizning shouimizga chiroyli bir shior tanlab berishlaringizni, to'qib berishlaringizni so'raymiz va eng chiroyli shior to'qib aytib bergan muxlisimizga Muhammadjondan maxsus sovg'a olqishlaringiz bilan. Mana bu qadam etingizdan. Buni tesa Gudzon brendi ostidagi maishiy texnikalar do'konlaridan. Sog' bo'ling. Rahmat. Salomat bo'linglar. Dilora opa sizga katta rahmat. Furqatjon do'stim sizga ham rahmat. Birlari pul yutug'ini qo'lga kiritgan bo'lsalar, birlari esa mana shu monitorda ko'ringan ajoyib sovg'alardan birini qo'lga kiritdilar. Sovg'a katta bo'ladimi, kichik bo'ladimi? Uning farqi yo'q. Eng asosiysi Dilorampa Furqatjon mana shu sug'urta polisini muddati o'tmasdan yana sug'urta polisini olishga haqlisiz va o'yinimizda ishtirok etishga ham haqli bo'lasiz. Qachonki bizning elektron tizimimiz sizni sug'urta polisingizni raqamlarini ko'rsatib bersa, albatta yana bir bora studiyamizga taklif etamiz. Sizlarga katta rahmat deb qolamiz. Bugungi mana shu o'yinimizda ishtirok etganingiz uchun. Rahmat. Tomoshabinlarimiz uchun yana hali sovg'alarimiz va o'yinlarimiz bor. Bizda esa dasturimiz davom etadi va xonimlar. Va biz navbatdagi ishtirokchilarimizni taklif etib qolamiz. Show dasturimiz davom etadi. Kafil shouni ko'rib turgan aziz muxlislarimizga
yana bir bor eslatib qo'yamiz. Mana shu o'yinimizda ishtirok etishni istasangiz va studiyamiz mehmoni bo'lishni ham istasangiz, albatta siz Kafil sug'urta kompaniyasining mijoziga aylanishingiz kerak bo'ladi. Demak, Guldiroz qarsagilarni yana bir bor chalib berasizlar. Studiyamizga navbatdagi ishtirokchimiz Dilafruz Jamolxonovani taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Juda xursandmiz studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun. Marhamat, joyingizni egallashingiz mumkin. Dilafruz, kayfiyatlaringiz qanday? Yaxshi. Yanglishmasam, Toshkent viloyatini Bo'stonliq tumanidansiz. Telefon orqali siz bilan aloqaga chiqqanimizda siz shu ma'lumotlarni aytdingiz. Bo'stonliq tumanida ob-havolar qanday? Yomg'ir. Yomg'ir, yog'ingarchilik bo'lishi mumkin, chunki bahor faslida tumanga yomg'ir ko'proq yog'adi. Bizning studiyamizda ob-havo sharoiti mo'tadil. Shu dasturimiz davom etaveradi. Qarsagilarni aytmaysizlar. Navbatdagi ishtirokchimizni taklif etamiz. Guldiroz qarsagilar sadosi ostida Azizjon Hakimov Farg'ona viloyatidan tashrif buyurdilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Azizjon, xush kelibsiz studiyamizga. Marhamat, joyingizni egallashingiz mumkin. Azizxon, kayfiyatlaringiz qalay? Allo. Studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun sizga katta rahmat aytamiz. Farg'ona viloyatidan. Farg'ona shahar. Farg'ona viloyatining Farg'ona shahridansiz. Farg'onada ob-havolar qanday? Ertalab yomg'ir edi. Ko'rsatuvimizni birinchi sonini ko'rib, bunday mahallada ubul gaplar tarqalgandir, kafil shou boshlanibdi, sovg'alar berayotganmush, avtomobillar ulashayotganmush degan gap so'zlar boshlandimi u yerda ham? O'shalarni eshitib, kim a'zo bo'ldingiz, sug'urta kompaniyaga. Barakalla, qarsakilarni aytmaysizlar. Barakalla. Ana endi Dilafruz singlim, Azizjon, do'stim, sizlarning bir vazifangiz bo'ladi. Vazifangiz shundan iboratki, mana bu elektron tizimimiz orqali siz ikkingiz birin-ketin navbatdagi ko'rsatuvimizni ishtirokchisini aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Birinchi vazifamiz shu. Tayyormisiz? Marhamat qilasiz. Diqqat qilamiz. Start. Yozib yukling tugmachani. Bosing. Diqqat qilamiz. Navbatdagi ishtirokchimizning sug'urta polislarining raqami 0495 084. Marhamat. Lafros, joyingizni egallashingiz mumkin. Marhamat, Azizjon, siz ham mana shu birinchi vazifani amalga oshirib berasiz. Bu yerda barcha sug'urta polislarining raqamlari jamlangan. Marhamat, tugmani bosishingiz mumkin, Azizbek. Diqqat qilamiz. Studiyada tinchlik, diqqat. Navbatdagi ishtirokchimizning sug'urta polislarining raqamlari 0459 108 108. 0459 108. Marhamat Azizjon, joyingizni egallashingiz mumkin. Ana endi hozir biz agentlarimiz bugungi ishtirokchilarimizni, ya'ni navbatdagi ishtirokchilarimizni telefon raqamlarini aniqlagunga qadar sizga savol bermoqchiman. Bilamizki, Bo'stonliq tumani Toshkent shahrini biqinida joylashgan, juda ham so'lim go'shalarga boy, eng asosiysi turistik zonaga aylandi, to'g'rimi? Chet eldan ham turistlar borib turibdimi mahallaga? Mahallaga emas, ko'chaga kelib qolishadi. Kelib qolishadi? Asosan qayerdan kelishadi chet ellilar? Hindistondan ko'rganmiz, Chimkentga chiqqanda. Chimyon tog' tizmalariga chiqqanda, Arablar va Xitoylarni ko'rganmiz. Arab davlatidan va Xitoy Respublikasidan juda ham xursandman. Qarsagilarni aytmaysizlar. Dilafruz, qani menga aytingchi, siz sug'urta polisini qo'lga kiritdingiz va studiyaga tashrif buyurdingiz. Bu qanday jarayonda bo'ldi? Reklamada ko'rdik, televizorda i internetdan keldi. Shunaqa sug'urta polisi sotib olinglar deb. Keyin mana shu sizlarning kanaliga obuna bo'ldim. Juda ham yaxshi. Keyin klikdan nomeringiz chiqib, o'sha klikka pul tashadim. Onlayn orqali, onlayn telefon tizimi orqali siz bir marta shu 5000 tashadim. Barakalla.
Juda ham yaxshi qarshi kelanaymisizlar. Xo'sh. Nima bo'lganda ham sizga katta rahmat. Xo'sh, mana qizlarimiz birin-ketin bizni navbatdagi ishtirokchilarimizni qog'ozlarini eltib berishyapti. Rahmat. Salomat bo'ling. Demak, biz navbatdagi ishtirokchimizni o'yinimizga taklif uchun etish uchun qo'ng'iroqlarni amalga oshiramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Yaxshi, rahmat. Sizni mahalla telekanalidan Kafil Show dasturidan bezovta qilyapmiz. Siz onlayn tarzda Kafil sug'urta polisini qo'lga kiritgan ekansiz-a? Ha. Juda ham yaxshi. Ismingiz nimadi? Ismim Doniyor. Doniyorbek, men Anvar bo'laman, Salimov. Kafil show dasturini boshlovchisi. Shuning uchun aloqada bo'lib tursangiz, Doniyorbek sizni navbatdagi ko'rsatuvimizga taklif etamiz. Sizga agentlarimiz aloqaga chiqishadi. Rahmat. Rahmat sizga kattakon. Salomat bo'ling, kutib qolamiz. Mana guvoh bo'lgan bo'lsangiz, navbatdagi ishtirokchimizdan biriga aloqaga kirdik. Mana telefon raqamlarini ham bilib oldik. Azizlar, faqatgina biz sizga 478-1001 95 kodli telefon raqami orqali aloqaga chiqamiz. Boshqa raqamlardan chiqmaymiz. Shuni e'tiborga olsangiz bo'ldi. Mana navbatdagi biz mijozimiz bilan ulanyapmiz. Hozir assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Yaxshi, rahmat. Sizni mahalla telekanalidan Kafil show dasturidan bezovta qilyapmiz. Ismingiz nimadi? O'zingizni tanishtirib yuborsangiz. Oybek, Oybek. Oybek? Ha. Oybek. Qaysi viloyatdansiz? Yo shahardanmi? Qashqadaryo Yakkabog'. Voy, salomat bo'ling. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidan ekansiz. Oybekjon, bir xush xabarni sizga aytmoqchiman. Sizni navbatdagi o'yinimizga ishtirokchi sifatida taklif etamiz. Bizning agentlarimiz sizga aloqaga chiqishadi, Oybek. Xo'p, yaxshi, xo'p. Salomat bo'ling. Ana ikki ishtirokchimizni yana bilib oldik. Yana bir bora takrorlab o'tamiz. 478-1001 95 telefon raqami orqali biz siz bilan bog'lanamiz. Boshqa telefon raqamlaridan bog'lamaymiz, chunki ko'pchilik do'stlari bilan hazillashib qo'yib, Toshkentga ham jo'natib yuborishibdi. Xorazm viloyatidan misol uchun Toshkentga borib o'yinda ishtirok etasiz deb hazillashgan bo'lsa, xafagarchilik bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun faqatgina mana shu telefon raqamlaridan o'yinimiz ishtirokchilarini aniqlab olamiz. Xo'sh, Dilafruz, azizjon do'stim, kayfiyatinglar yaxshimi? Zo'r. Juda ham yaxshi. Sizdan avvalgi ishtirokchilarimizni ko'rdingiz, bildingiz. O'ylaymizki, siz ham bugungi mana shu o'yin davomida yaxshi kayfiyatda bo'lasiz. Guldoras qarsigilar sadosi ostida men katta g'aznachimizni taklif etamiz. Otiq Sultonov. Salomat bo'linglar, assalomu alaykum. Men aytiladigan gapga bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Juda ko'pchilik biz tomosha qilsak qanday bo'ladi, qanday qilib borib tomosha qilishimiz mumkin degan savolni qo'yyapti bizga. Kafil shouni Telegramdagi rasmiy kanali bor. Ana shu rasmiy kanalga bog'lanib, biz tomoshabin sifatida shu ishtirok etamiz degan ishtiyoqni taklifni bildirsangiz, biz albatta sizni tomoshabin sifatida taklif etamiz va tomoshabinlar bilan bo'ladigan o'yinlarda ishtirok etib, sovg'alar yutish imkoniyatiga egasiz. Sog' bo'linglar, o'yin boshlandi. Xo'sh, Dilafruz singlim, siz o'yinimiz davomida birinchi bo'lib joyingizni egalladingiz va birinchilardan sizni taklif etganimiz uchun Ortiq aka, Dilafruzga 3 ta koptokchani tanlash imkonini beramiz va ahamiyat berasiz mana shu bizning ortimizda turgan katta monitorda qanday sovg'alar birin ketin o'yinga chiqib ketish imkoni borligini ko'rsatib qo'yganmiz. Maqsad nimada, Dilafruz? Maqsadingiz? Eng oliy maqsadingiz? Mashina. Avtomobilni qo'lga kiritish. Azizbek, sizniki? Treker. Trekerni. Agarda avtomobil qo'lda boy berilsa-chi? Hali afandi bor bitta. Ey xudo, menga 100 tinga tillo ber. Agar bitta kam bo'lsa ham olmayman debdi-da. Boy eshitib turgan ekan, 100 tillardan bitta olib 99-tamni tashib yuboribdi-da. Afandi sanab ko'rib, ey xudo, 99 ni beribsan.
birini hem buran kim gelersen de op git yenege. Şu başı indime besiz op git et değil mi ki? Dilafruz, merhamet. Üçte kaptokçanı tellep. Yordamchimizga uzatishingiz mumkin. Marhamat, yaxshilab aralashtirib yuborasiz. Barakallam. Endi qizlarimiz o'zi ichida aytadigan maxsus bir hadiklari bo'ladi, sirli gaplari. O'zbek ko'rasiz, o'sha sirli gapni ta'sirida hozir birdaniga ortiqaga diqqat qilamiz. Go'sht qiymalagich. Birinchi go'sht qiymalagich o'yini chiqib ketyapti. Xo'sh, lekin ayollarimiz uchun juda ham foydali narsa edi. Endi mashina olaman degan odamga go'sht yedimi ko'p kerak bo'lmaydi. Dikkat kılamız, nabattaki dazmol, dazmol. Oyunumuzdan çıkıp ediyordu. Bu kızımız dua ettiğim için bir nesneler okuydu kızlar dedi mi? Üyüde bana nesneler çıkartmış şey yaptı. Boş. Dikkat kılamız, nabattaki kaç soğuğumuz oyundan çıkıp ediyordu. Muzlatkiş. Muzlatkiş oyundan çıkıp ediyordu. Ama lekin asos yutuklarımız hala aldığında. Hoş. Aziz Jon, Aziz Bek, Aziz Xon, vodiyda qanday qilib chaqirishadi sizni? Jon deb chaqirishadi. Aziz Jon, men o'zimni ham Anvar Jon deyishadi-da, yoqardi. Aziz Jon bo'lmasam, koptokchalarni yaxshilab aralashtirib yuborasiz. Va ular orasida 3 tasini tanlashingiz mumkin. Marhamat, 1, 2, 3. Barakallam. Marhamat, yordamchimizga uzatasiz. Hayajonli daqiqalar. Diqqat janoblar va xonimlar. Diqqat, diqqat, diqqat. Diqqat. Chang yutgich o'yindan chiqib ketdi. Navbatdagi o'yindan chiqib ketadigan. Endi Farg'onalarga chang yutgich keragi yo'q. Ko'ramiz. Labek, Farg'onaliklarga chang yutgich keragi yo'q. Nega? Chunki Farg'onada chang yo'q. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Polisiya. Qo'llarni o'pay. Kobil, kobil, qo'ldan ketdi, lekin g'aznashimiz xursandlar, men xursand emasman, Azizjon, men xursand emasman, men siz tarafdaman. Marhamat, 3-chi koptokchani taqdim etamiz. Bo'sh, diqqat. Attang. Navbatdagi yutug'imiz qanday ekan? Telefon sovg'amiz. Navbatdagi sovg'amiz o'yindan chiqib ketdi, telefon. Bu ham ajoyib yutuq bo'lishi mumkin edi. Biz savdolashga shoshilmaymiz. Marhamat, yana. Hop. Yana qani. Davom etaveraylikmi? Ha, davom eting. Ikkitadan meni. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Bo'lmasam, Dilafruz, siz yana ikkitadan koptokni olishga muyassar bo'ling. Marhamat. Aralashtirib yuboring. Birinchi aralashtirib yuboring. Ko'rdingiz, hozir qanday holat ro'y berdi. Hattoki mana shu monitorda turgan 3 mashinadan biri ketdi. Kobalt o'yindan chiqib ketdi. Hayajonli daqiqalar. Diqqat qilamiz, bizning yordamchimiz qog'ozlarni ochayaptilar va ikkita qutichani qo'lga kiritdingiz. Qutichani kim olib chiqadi? Ortiqcha hurmat va ehtirom bilan o'zimni yordamchim. O'ng qo'lim. Lekin men chapaq emas, shuni aytib qo'yishim kerak. Muhammadjon, olqishlar bilan. Muhammadjon shu ikkita qutini olib chiqqandan buyon faqat ketyapti-da. Biror marta pulni qaytarib ketgan yo'q. Bersang ko'ngilga ber, qo'lga berma. Qo'l quruq degan shunday ketadi. Qo'l bilan berganga qush to'ymas derlar. Ko'ngilga berganingiz ko'p ketadi. Bu aynan shu ko'rsatuv. Xursand bo'ladigan ko'rsatuv. Bu ko'rsatuvdan hech kim quruq qo'llardan ketmaydi, chunki bu tafsil shou ko'rsatuvi. Ular sizdan ocha gap. Qutilarni birida pul bor. Siz buni topishingiz kerak. Shoshmang. Hali 1, 2, 16, 16 shunaqasi bor. Vaqt yo'q deb qilishgan. Marhamat. Demak, tanlaymiz. Afsus. Lekin pul oshiga qo'llaringizni olib qo'ying. Mana shu qutida edi. Ishonmayapsiz-a? Ishonmasangiz, ko'ring. Marhamat. Xafa bo'lmang, siqilmang. Marhamat. Oshiga qo'llaringizni olib qo'ying. Chunki bizda ko'rsatuvimizga birinchi marta foydangiz tegdi hozir mana. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. O'yin davom etamiz. Dilafruz, koptokchani ochishdan oldin xafa bo'lmaysiz deyman. Hali bir yana ikkinchi mana shu 22 ta koptokchani ichidan yana bir xazina degan koptokchamiz ham chiqib qoladi. Hozirni ko'ramiz. Lolaxon, ochib ko'rsatasiz. Sug'urta polisini qo'ldan boy berdik. Mayli, kayfiyatni tushirmaymiz, kayfiyatni ko'taramiz, chunki hali bizning oldinda katta sovg'alar kutmoqda, mana marhamat.
o'z ham monitorimizdan, ekranlarimizdan ko'rib turishingiz mumkin. Azizjon, kayfiyatlar qalay? Alloh. Koptokchalarni aralashtirib yuboramiz va siz ham aralashtiring, yaxshilab aralashtiring. Va siz ham 3 ta koptokchani olishingiz mumkin. Diqqat janoblar va xonimlar, hayajonli daqiqalar 3 tamidi bu yerda ham. Diqqat. Kir yuvish mashinasi o'yinga chiqib ketdi. Farg'onaliklarga kir yuvish mashinasi ham kerak bo'lmaydi Anvar aka. Nega? Changomaydagi kiyim kir bo'lmaydi, mana bu. Aha. Qoyil. Smart mashinasi. Spark o'yinga chiqdi. Siz qursatsiz, men achchig'im, men achchiqlanyapman. Qiziqda. Endi hali bitta mashin bor-ku. Agar trekkerni yutsa, bu yigit qanaqa bayram qilar ekan deb o'ylab turibman. Mashin yutaman deyapti-ku. Qanaqa bayram qilar ekan. Ko'rib olaylik. Hop, dazmol o'yindan chiqib ketdi. Dazmol. Dazmol o'yindan chiqib ketdi. Xafamasmisiz, Azizjon? Dazmolga xafa bo'lmaydi, Spark'ga xafa bo'ladi-da. Endi tasavvur qiling-da, hozir mana o'yin tutib ketdi-da, birdan siz trekkerni yutib oldingiz. Qanday bo'ladi shu? Trekker yutdilar. Bab dubara ketib qoldi o'ylovdim. Qarishdalayam homin turadi. Menga yutsa shu yaxshi. Endi men bilasizki ko'p savdolashib, maydalashtirib cho'zib yotmayman chunki bu yerda hali nima bor. Lekin men baribir o'sha birinchi aytadigan gapim shu, siz yana bitta olasiz. Nima bo'lsa shu yutuqsizlikni o'yinni to'xtatasiz. Yo'q, chichoyni. Shu narsa qolmadimi? Bu yerda nima qoldi? Yo'q, chichoyni. Bak, siz xohlagan o'sha yutuq chiqib qolar hozir. Endi Anvar aka tog'da havosi, baribir tog'da havosida. Mana model qizlar bor, bu uzun qizlar tanlanadi, bilasizmi? Qarang, shulardan bu uzunda. Qizimizda yali qizimizda qiladigan ishlari bor ekan, o'ynang. Taklif eting. Nimani taklif qilasan, bilasan turibdi-yu. Qarang. Biror narsa taklif eting, sazalari ketmasin endi, siz ham sazingiz ketmasin. Yuragimni sizga. Yuragimni taklif qilsam, nima deysiz? Barakallar. Sizga katta rahmat. Dilafruz. 4 ta koptokchani tanlashingiz mumkin. 4-tasini tanlang. Mana qarang, 2-tasini bu qo'l bilan, 2-tasini bu qo'ldan tanlangda. Vaqt qaysi tomondan kelishini bilmaysiz-ku. 3-tadan demoqchilar. Marhamat. 4 ta koptokni birinchisida. Xo'sh, Lola xonim. Birinchisida. Qanday surprizni bizga taqdim etadilar? Diqqat. Gaz plitasi o'yindan chiqib ketdi. Yaxshi gaz plitalari edi. Qara. Xo'sh, navbatdagi koptokchani ochamiz. Planshet o'yindan chiqib ketdi. Planshet. Haqiqatan qaragan o'zida planshet. Qo'l telefon tutasizmi? Shu planshetga o'xshaganmi yoki boshqa? Kichkinaroq. Kichkinaroq. Xo'sh, Lolaxon, kichkinaroq lekin qanoti bor. Aha, qanoti bor. Notebook o'yindan chiqib ketdi, notebook. Rahmat. Notebookni o'yindan chiqarib yubordik, ammo lekin ajoyib sovg'alar chiqib ketyapti. Sovg'alar to'plami chiqib ketyapti bunday qarasang. Marhamat. Navbatdagi qanday sovg'a o'yindan chiqib ketishi mumkin? Telefon yana o'yindan chiqib ketdi. Bo'ldi-ekan. Telefon o'yindan chiqib ketdi. Lekin ortiq aka, mana shu Dilafruz o'yindan chiqarayotgan sovg'alarni bir narsa deyishimiz mumkinki, eng kerakli, hayotda kerakli bo'ladigan maishiy texnikalarimizda noutbuk bo'ladimi, planshet bo'ladimi, telefon bo'ladimi? Bordi, hammasi bordi shu narsalar. Yangilash kerak. Xo'sh, diqqat qilamiz. Aka, trekkerni ham chiqarib yuboring, savdolashamiz keyin. Yo'q. Trekkerni so'ngiga qoldirishga harakat qilamiz, diqqat qilamiz. Diqqat. Siz 3 ta koptokcha tanlang. Azizga ahamiyat beryapsizmi? O'rtoq akamlar, imkon qadar shu sizlarni pul bilan yutib olish maqsadlari bo'lyapti. Planshet, ming afsus, o'yinlar chiqib ketdi. Yaxshi sovg'a edi bu ham, planshet. Juda ham qulay, mana shu planshetdan foydalanamiz. Muzlatkich o'yinlar chiqib ketdi. Xo'sh. Ey, so'nggi rusumdagi muzlatkichlar. 3 kamerali muzlatkich ham bor, 2 kamerali muzlatkich ham bor. Qoyil qolish kerak. Mikroto'lqinli pechimiz ham o'yindan chiqib ketdi. Azizjon, breklik turibdi. Eng yaxshi bir sovg'alarimizdan, sizni xursand qiladigan sovg'alarimizdan biri. Xo'p, Dilafruz, kayfiyatlarni ko'taramiz. Kayfiyatlarni ko'taramiz. Sizda 3 ta avtomobil bor.
ikkita qop to'kchani olishga majbur bo'lasiz. Yana nimalar bor uyda? Shular chiqarib tashlang. Avtomobil bormi? Dilafrusida. Yo'qmi? Avtomobilli bo'lib qolasiz. Diqqat, diqqat. Qayerdagi daqiqalar? Voy, dot, Cobalt o'yindan chiqib ketdi. Cobalt! Cobalt, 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 Cobalt. Hali oldinda yana ikkita avtomobilimiz bor. Men afsus, Cobalt, Cobalt. Bir oilaga bir avtomobil. Televizor. Televizor o'yindan chiqib ketdi. Xo'p. Azizjon, siz ham ikkita qop to'pchani olasiz, marhamat. Dilafruz, kayfiyatni tushirmaysiz, trekker hali kutmoqda sizni, Spark kutmoqda. Bir oilaga bir avtomobil bo'lsa, mana Sparkmi yoki mana trekkermi? Azizjon, noutbukni o'yindan chiqardik, noutbuk sovg'asini. Uyda kompyuter bormi? Kompyuter jamlanmasi? Noutbukchi. Noutbukim bor. Barakalla, yengilab olish imkoni bor edi. Xo'sh, konditsioner, konditsioner o'yindan chiqib ketdi. Konditsioner. Xo'sh. Marhamat, Dilafruz, uchta qop to'pchani olishingiz mumkin. Dilafruz xon endi mashinani niyat qildilar-ku. Xo'sh. Chap qo'lingizda mana bu mashinani kaltini mahkam ushlab turib, o'ng qo'lingizda olingchi, qanday bo'lar ekan. Diqqat. Ko'rasizmi, sizga yordam beryapman. Uchta qop to'pchani olasiz, uchta qop to'pchani. Xo'sh. Juda ham ayyorlik qilyapsiz ortiq aka. Konditsioner o'yindan chiqib ketdi. Konditsioner. Mashinada ichida bor. Avtomobillarning barchasining ichida konditsionerlari bor. Qani? Bo'sh. Xafa bo'lmaysiz. Mikroto'lqinli pech. Uyda bormi-da mikroto'lqinli pechimiz? Bormi? Yengillashish imkoniyati ham bor edi. Diqqat qilamiz. Xo'sh. Qanday sovg'a o'yindan chiqib ketadi? Blender, blender o'yindan chiqib ketdi. Yo, yo, menga qaytarib bering. Menga qaytarib bering. Ortiq ekan. Endi men bu kalitni sizga berishim mumkin faqat bitta shart bilan. Nima yutsam yarimi sizniki desangiz. Bu ortiq ekan. Ha. Aka. Bir yilda ko'rdingizmi ta'sirini? Azizxon ham o'sha mazza qilsinlar. Ushlab qo'ying. Kalitni bering, kalitni. Qaysi? Qaysi trekkerni kaliti? Qaysi? Mana bu. Mahkam ushlab. Ya o'ng qo'l dedingiz, o'ng qo'lda ushlab turing. O'ng qo'lda ushlasangiz chiqib ketadi. O'ng qo'lda ushlab turing. Qani? Marhamat. Uchta qop to'kchani oling, marhamat. Faqat tugmachalarini, pultda tugmachalarini bosib tashlamang. Yurib ketib qolsa ya? Ha, yurish, yurish, yurmasligi tovush chiqib ketmasin. Diqqat, hayajonli daqiqalar. Blender, blenderimiz o'yindan chiqib ketdi. Katta tog'ga sekin-sekin asta-astalik bilan yaqinlashib boryapmiz. Diqqat qilamiz. Demak, yumshoq mebellar to'plami o'yindan chiqib ketdi. Ammo lekin yaxshi yutuq edi. Azizjon, mana shu yumshoq mebellar to'plami. Devor, kreslolari, yana nimadirlari bor ichida. Demak, demak, diqqat, diqqat. Trekker o'yindan chiqib ketdi. Trekker o'yindan chiqib ketdi. Men sizga nima dedim? O'ng qo'lingizda ushlab turing dedim. Siz bizga chap qo'lda ushladingiz. Mayli endi nima bo'lsa bo'ldi. Men boyagi shartimni yana bir marta takrorlayman sizga. Samimiyat bilan. Xo'p aka. Vodiyga, vodiyliklarga bo'lgan hurmatim bilan. Bittasini oling. Nima bo'lsa sizniki o'yinni to'xtatamiz. Nima qoldingiz bu yerga buni qarang. Nima qoldingiz? O'ynab. Yo, o'ynayman, o'ynayman. O'ynaysiz? 2 million bersam-chi? 20 million bo'lsa borki, men bir mashina olardim o'zimga. Mo, yo'q, hozir yonimda yo'q uncha pul. Lekin qizimiz bilan savdolashsak arziydi. Nech pul? Mashina. Yaxshi, men shu mashinani yutib olmasligingiz uchun men pul taklif qilishim kerak. Nech pul? Shu qizni berib yuboraymi sizga? Orqasidagi. Ha, mashinada aytyapsizmi? Ya'ni mashinani beraman, mashinani siz yutib qo'ymasangiz uchun men harakatga yotdim bu yerda. Ana bir aka, men bu qizimizga qani, Muhammadjon bu yerdan keling. Muhammadjon, keling, keling, sizga yordamimiz kerak. Muhammadjon mutaxassis sifatida g'aznachimizning o'ng qo'llari. Endi nech puldi Muhammadjonga nech pul topshiriq bersam ekan, ha? Kimga? Emas, qizni o'yinni to'xtatib berasiz, xullas. Ha, bo'ldi, singlim. Ochiq gap. Ortiq ekan, sal. Shartdan qolib nech pulligini aytmadim-ku sizga, katta narx aytib bersangiz. Men duoga tugataman, duoga.
Sinem, ne iş biliyip tele oza hakem? Biliyip madiler? Yetmezsiz o kadar. Bola. Ben onlardan sonra ne iş bildiysem, maşın diye yaptılar. A biri imkan etmiş bu sır. Onlar joydan mısır? Ama şu maşın... Ama direkir mi? Güçü gereği onu. Bilmem mi sada kalırsın? Hareket kılış gereği. Kalırsın. Hadi ne iş bulu kondur beri. Kullas. Sinem, ben bar gap yapıyorum ben. Ben İştirakçı tamamdır. Bir dakika. Betoz azmayı nasıl koptuz ha? Trekki koptuz farkı. Bazı bir dakika. Ketti ketti. Boydan ketti. 5 milyon ettik. 5 milyon ding. 5 milyon ding. 5 milyon. Muhammedcan. Toshkent viloyatini Bo'stonliq tumanida yashaydigan qizlar uncha-muncha pulga rozi bo'lishmaydi. Chunki bu yerda trekkerdan sifat turibdi. 10 million bersam-chi? 10 millionga ham rozi bo'lishmaydi. 15 million bersam-chi? Rozi bo'lishmaydi, to'g'rimi? 20 million bersam-chi? Kim bilan gaplashyapsiz? O'zlarga aytdim, hozir men hozir menga aytsangiz, men olib chiqib ketaman. Ya o kız yapmaz, ben bu kuş bilen yapmış şey yapmam. Ya notor için yapmışız. Siz 5 milyonu kundurun, 5 milyonu. 25 milyon bilsem ki. Ya kan kan kan. 10 milyon. 10 milyon ben. Yani, bir tek yapayım tamam. Bu adam baş koşu almayayım. Bu katta 10 milyon diken o zihayr al. 10 milyonunu alasız, oyun tohtas bu. 10 milyon son. Oyla koyun. Lekin ara, bana gari. Bol, Muhammedcan, Muhammedcan. Oynasın. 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 Xarımız, xarımız kurdunuz mu? Bu akelerimiz Ustaz Farang. Kalk ne çöldü? Beyeceğiz biz bilerge ben şimdi lavazımını vermem. Kalk bir koyayım mı? Şu sefer oynayın gari. Bu ise kiki sefer gibi yerim. Dikkat kılamız. Kalk. Dikkat kılamız. Hazırda siz. Üçte mi ake? Hoş. Üçte kaptık şeyini alışız mı? Alayım. Aile turanın yakışılık. Hatta ki stüdyomuz mehmanları hem yakışılık aile tır bir şey yaptı. Dikki üç. Kanı. Hazır kızımız 10 milyon omaganligiga necha oylik afsonasini ko'rasiz? Men jimman. Men jimman ortiq aka. Nima bo'ldi bu yerda? Menga ko'rsatinglar-da. Trekkerni qo'rlan berib yubordik. Trekkerni. Xo'sh, xo'sh. 10 million omadingiz-a? Keyingisi, keyingisi, keyingisi. Trekker qo'ldan ketdi. Ammo lekin Spark bor hali. Spark, Spark oilaviy yumshoq mebellar to'plamini ham qo'ldan boy berdik. Ammo lekin Dilafruz kayfiyatni tushirmang, chunki Spark sizni kutmoqda. Spark. Haqiqatda Spark yaxshi-da. Yo, to'g'ri, to'g'ri. Cobalt ham oilaviy, oilaviy ko'pchilikka Tracker juda ko'p oilalilarga, ammo lekin Spark qizlarimizga yarashadi. Shunday emasmi Azizjon? Yana navbatdagi bo'ldimi, bo'ldimi, bormi yana? Navbatdagi Chang yutkich, chang yutkich qo'ldan boy berildi. Chang yutish ham kerak emas, tog'ni havosida chang nima qiladi? Marhamat. Marhamat. Xo'sh, Azizjon, uchta qop tokchani oling siz ham. Endi Azizjon, qopni olguncha meni bir kichik e'lonim bor. Xo'sh, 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 xo'sh. Qopni olib turinglar. Hurmatli bizni tomoshabinlarimiz, hurmatli bizni ko'rsatuvimizga mehmon bo'lib kelgan aziz yurtdoshlar. Sizlarga matalgan sovg'a bor. Faqat sovg'ani sharti eng aktiv, faol ko'rsatuvimiz qiychuvlik qilib o'tirgan mehmonlarimizga biz ajoyib zo'r sovg'a qo'llariga topshiramiz. Davom ettiramiz. Rahmat, rahmat qo'llab turib. Men bo'lmasa ketdim o'sha yoqqa. Siz joyingiz bu yerda. Azizjon, uchta qop tokchani oldingizmi? Diqqat qilamiz. Marhamat. Marhamat. Yordamchilarimiz ochib bizga havola etsin. Qaysi sovg'amiz o'yindan chiqib ketdi? Gudzon voucheri o'yindan chiqib ketdi. Gudzon voucheri nima ekanligini bilasiz Azizjon? Yo'q. Hozir men sizni e'tiboringizga havola etaman. Gudzon voucheri nimadan iborat bo'ladi? Mana Gudzon do'koniga borib, siz 1 million so'mlik mana shu sertifikatdan xohlagan maishiy texnikasini xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. 1 million so'mgacha. Tushunarlimi? Mana shu yutug'ini qo'ldan boy berdingiz. Men afsusdaman ochig'ini aytganda. Lekin bu qizimizda hali u imkoniyat bor. Kelib qoladi. Kelib qoladi. Marhamat, navbatdagi shart. Ko'ramiz. Ikkita qutucha, ikkita qutucha, ikkita qutucha. Va nihoyat, janoblar va xonimlar. Muhammadjon, marhamat.
Agar ko'rsatuvimizda ishtirokchi bo'lmoqchi bo'lsangiz, bu juda oson. Sug'urta polisini qo'lga kiritasiz va ko'rsatuvimizni ishtirokchisiga aylanasiz. Agar omadingiz kelsa, mana bu avtomobillardan biri sizniki bo'ladi. Omadni qo'ldan boy bermang. Muhammadjon. Agar o'sha qutida bittasida bor, bittasida yo'q, agar u yigit topolmasa boru, o'sha sizga. Topolmagani mengami? Yo'q, u yigit topolmasa, masalan, sovg'a yo'g'ini topolmasa sizga. Ya saxiysiz-ku, ortiq aka. Ay, bo'lsa, bo'pti, yaxshi, baqlaydi. Uni toping unda. Qani, toping. Demak, shoshmaysiz, o'ylab olasiz, lekin qutilardan birida pul bor. Ana shu pul sizniki bo'lishi mumkin. Uni ko'nglingiz, qalbingiz sezib turgan bo'lsa. U pul sizniki yoki meniki bo'lishi mumkin deydi-da. Ha. O'shanga shoshmang. Agar meni baxtli qilmoqchi bo'lsangiz, topmang. Marhamat. Shunisa, shunisa. Shunisa ochyapman. Anaqa yaxshimi ko'ring? Yaxshi. Hoppa, hoppa! Nima bo'ldi? Xat topa olmadimi? Mana! Afsus, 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 afsus. Lekin ko'rsatuvimiz hali davom etadi. Oldinda yana sovg'alarimiz bor. Hali xazina bor, xazina. Xazina bor. Marhamat, marhamat. 50 kelligim, Muhammadjon. Qolib qolmang. Ko'ramiz. 3-chi qoptokchani ochib, ichidagini ko'rsatamiz. Televizor o'yinidan ketdi. Xo'sh, diqqat qilamiz. Diqqat qilamiz. 5-ta. Xo'sh, monitorga, ekranlarga ahamiyat beradigan bo'lsak, Spark 5-tasi bittada. Goodzone vouchera, xazina sizni hali turibdi. Kir yuvish mashinasi. Xazina bu yerda ham turibdi hali. Xazina bu yerda, xazina o'yinimiz bor hali. Xo'sh, ortiq aka. Demak, qizimizning imkoniyatlari kattaroq. Kattaroq, kattaroq. Chunki Azizjonda birozgina ammo lekin Azizjonga ham nasib qiladigan sovg'alar, yaxshi sovg'alar bunday qarasa. Ikkita tanlasizlar-a. Dilapuriz, ikkita koptokchani tanlang. Aylantirib yuboring. Qaysi tomonga qarab aylantirsin? Diqqat qilamiz, diqqat. 5-tasi bittada to'plami o'ynashib ketdi. Maishiy texnikalar to'plami edi. Bu yerda elektr to'lqinli pech, plisos, yana bir ajoyib maishiy texnikalar mavjud edi. Eng asosiysi oilamizga kerakli. Agar shu safar ham Spark qolsa, ikkita kalit deb qo'lingizga ber. Kir yuvish mashinasi. Kir yuvish mashinasi. Men siz tarafdaman, Dilafroz. Men siz tarafdaman. Men ham hatto shu qizimni tarafdaman. Yutsin shu qizni, mashina yutsin. Qani savdo qiling endi, boy ota. Shoshmay turing. Shoshmay turing. Bu yigit bilan nima qiling? Men bu qiz bilan hozir o'zim nima qilaman? Bu yigitdan siz lekin qoling. Xo'p bo'ladi. Siz ham ikkita koptokchani tanlaysiz, Azizjon. Diqqat qilamiz. Diqqat. Xazina! Va nihoyat Azizjonga ham omad kulib boqadigan imkon keldi ortiq aka. Xazina, xazinada bizning yordamchimiz, ortiq aka yordamchilari Muhammadjon akangiz sandiqchalarda qaysilar boshqa o'yinlarda chiqsa, o'yindan chiqib ketadi. Lekin mana bu ikkita maxsus o'yinimizda chiqsa yutib olish imkoniyati bor. To'g'ri, to'g'ri. Demak, o'zbegim ayollari kulsa gavhar sochilgay, o'zbegim ayollari yursa gullar ochilgay, sumbul sumbul sochlari bellarini o'rarmu, nozlanib yurishiga hilol ham dosh berarmu. Mana shu sovg'ani egasi siz bo'lishingiz mumkin. Muhammadjon, bu yoqqa, bu yoqqa, o'rtaga. Cho'madan, cho'madan. A, biri to'lasi berib yubora qolaylik. Cho'madanni bu yoqqa qo'ying. Sandiqchamizni diqqat qilamiz. Aziz aka. Shoshilmasdan 3-tadan bittasini. Mana shu 3-ta yaxshi niyatlar bilan biri ana shu qulfni keldi. Ichki xotirjamlik. Boya hayajonlandingiz, pulni yuta olmadingiz. Endi hozir mana shu xazinaning egasi bo'lishingiz uchun ozgina harakat va ko'ngil amriga itoat. Omadga bog'liq, Muhammadjon, omadga diqqat qilamiz. Marhamat qilasiz, Azizjon. Kalta oling, kalta. Kalta oling, ko'rsating kalt borligini. Bering, baba. Xaltachasini bering. Marhamat, keling. Keling. Diqqat qilamiz. Yon boshlab turing. Yon boshlab, yon boshlab turasiz. Odamlar ko'rsin. Diqqat. Diqqat. Bugun nimagadir Azizjonni ochildi. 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 Ana desa. Va nihoyat. Va nihoyat. Go'sht qiymalagich. Ko'rdingizmi?
خلق امرگی ایتاوت خلگن انسان هیچ خچان کم بولمیده سیزم اشتراکچی بولین از جانگو شد رحمت محمد جان مرحمت کلوفلارنه صندقلارنگزنی بیمان آلشنگز محمد جان سیز تیز بار تیز خیت کنین بیده کلدگه ایش بار خوش تبرک لیمان از جان و نهایت برنج آمد کلوف باقت ویلیمزگی دلافروسینگمزگی هم آمد کلوف باقده خوش ویندن گوش قیمالگی چکت گیتی اما لیکن بز بویرده گوش قیمالگی چنه خولگی کرد کنمز مرحمت خوش قزمز من بلسز کب میده رستم سودا کرد بیمم یکی اموزم تاقد آدم مز سز بستانلگو تاقدم من ارگتو تاقدم 20 میلیون بیرسم شده اوینی توت دست مه اویلت کورین اویلت کورین خوش اکی اینده سز بلن سیز بلن قلده گشمیز خواب اپ دوزه من سیزگه یا قزمز قزمزی شاشن تویمهیلن اویل اصلن اکه اکه مجنون نبیتسن اول اصیز نمه آسیز سیزدیکی اویل اپ کورین ها بول ها بول دقات دقات ستودیه مهمانلاره دقات دقات قلمز دیمک از جان قیونل شتلدینگیز دیمک از دکم حاضر اشتا کپتاکدن برنو آلاده و شونو چیده نمه بوسه شون یوتوب شونو یکی بولاده شونالی مرحمت دقات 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 دویمز مهمالر دقات خلامز از جان قنده سوغان تلدلر گست فلیتاسه برکالا این زمانوی بütün دنیاده مشهور بولگن برندلردن بره من شو گاز پلیتالرنه برنه سیزگه تقدیم ایتده اویگه گوش کمیلگه چه خمده گاز پلیتاسنه آلیب کتاسیز تبریک لیمز من از جا قیس درزی ده خورسان بولشینو بلمیم انو لیکن اویگه بارسه اویدگیلر ایاللر تیلیلر چون بو بیرم ساوغاسی بولیب بولر بارسه خورسان بولر ارتقه این اساسیسی این اساسیسی من شو استودیومیزگه تشریف بیورگن اشتراکچیلارمیزنی هیچ بیری سوغاسیز کتمیدی حتی که مهمانلارمیز هم 25 میلیون بیرسم چی نما دیتودیز نیچ پول بیردیز قرین قرین بیرده حاضر محمد جان بیرده حاضر دلافروزده امکانیتلر 50-50 ده خساب که آلیم 50-50 آلیلیک بیرده حاضر سپارک گودزون واوچر همده هزینه اوچلس هم کتده یوتو اویلن یخش لب اویلن 50-50 بوله یپ بیرده من نشانیم بولده نشانیم من شو خاله یپم شو کس ماشین یوتشونه نه هم خاله یپم تاسس کنین کنین یکی کارن یکی تا لامز بیت بولاده شدگ من یکی تا اوی نه مرحمت یه بگ خاطر دم بولاده شون آبی کیش بولاده بیت آساز بیت آساز خزینه چیست دم بولاده خزینه چیست؟ سنده قاب چکمیز؟ قاب چکمیز ها که ایک دادم بیت کلاده ها اوشا کاغن یوتوک بلنه یوتوک بلنه که بلنه بلنه دقیقت بیت کاب توک چند تله ایسیز افتان بیلی کلتلارنه یخشلن مخیم شوانه کشمیز بر دقیقه من آلیم بر دقیقه حاضر خزینه چکمیزه چی؟ خزینه چکمیزه اویندن دیمک اوشا آلینگن سوغه چک بیتده قانه دقیقت سویمز مهمانلاره دقیقت یتتم شو یتتم 25 میلیون بیردم ها برین ماشین کلتنه مرحبا چیزی yok لافروس 50-50 دیدی بو yerde 50-50 دیدی هیجان باسته özümü hem qon bosmalarım aşıp etti açığını aytaman men siz tarafdaman xoş ana endi mana shu ikkita koptokchadan xohlagan birini tanlaysiz va bizning akvariumimizda qolgan koptokcha koptokchada sizning yutug'ingiz bo'ladi marhamat دقت خلامس دقت خیلی سوغم زوینده چی بیده حزینه حزینه مرحمت
xizmatchimizni taklif etamiz. Ortiq aka, Ortiq aka. Marhamat, Muhammad. Hayajon ortib borayapti, hayajon. Xo'sh, sandig'imizga qanday sovg'a qo'yganligimizni bir necha daqiqalardan keyin bilib olamiz. Muhammadjon, marhamat. Diqqat, diqqat. Demak, Anvar aka, men bu tomonga o'tib olaman. Xo'sh, qizimiz, baxtingizni sinang. Xotir, xotirjamlik, ich xotirjamlik. Yaxshilab niyat qiling. Sovg'a yutuq egasi bo'ling. Ay, xotirjamlik beradi. Yo, yo, mashhur. Diqqat, diqqat, diqqat. Hurray! Demak, ochilmadi. Boshqa kalitni qo'yamiz. O'shalar kalitni ham qizimizni o'zi. Demak, qizimiz ochilmadi mana. Mana. Ishonch hosil qilishingiz uchun navbatdagi kalitni. Mana bu yerda ekan, ochilmadi. Men xo'sh, diqqat qilamiz endi, endi. Qizimizni kayfiyatlari tushgani uchun bu yerda hammamiz birgalashib maslahatlashib, agar xazina ochilganda qizimizga Spark mashinasi sovg'a qilmoqchimiz. Lekin qizimiz xafa bo'lmaydi, Muhammadjon, oling nimalaringizni oling. Qizimiz xafa bo'ldi chunki qizimizni hali mana turibdi. Demak, mana shu, demak, qizimizni sovg'asi. Sovg'alari. Goodzone voucherni qo'lga kiritdingiz. Goodzone voucherni sizga 2 men shaxsan o'zim olib kelib beraman. Shaxsan. O'z qo'llarim bilan. Xo'p. Men bu qiz bilan rasmga tushishim kerak. 25 million sovg'a. Nargisi, tepadagisi, tepadagisi. Qaysi tepadagisi? O, kir yuvish mashinasi ustida. Mana bumi? Ha, oling o'shani. Mana bu. Dilapros, sizga ketma-ket imkoniyatlar berildi. 50 50 imkoniyati ham berildi. Hattoki mana bu yerda bizga kutilmagan hodisa bo'ldi. Spark avtomobilini ham taqdim etishdi. Omad kulib boqmadi. Ammo lekin siz bugun ajoyib mana shu sertifikatni qo'lga kiritdingiz. Yutuqlaringiz muborak bo'lsin. Oldinda esa katta-katta bayramlar va bayramlarga bag'ishlangan kafil shouni sonlari. Aziz yurtdoshlar, biz bilan birga bo'lishga sug'urta polisini olib chiqishga shoshiling. Xo'sh, Muhammadjon, Bobojonov, ana endi marhamat bersiz. Ko'rsatuvimiz komissiyasi, bizni ko'rsatuvimizni bosh homiylari va men kuzatib o'tirgan holda bizni eng faol muxlisimizni aniqladik. Xo'sh, ruxsat bersanglar men mana shu sizlarning kimligini ayting, biz ham bilaylik deb odam to'g'ri taklif etamiz. Men uni taklif qilay desam hozir bo'lmaydi. Men yoniga borsam hurmat oshar. Boring qani. Men muxlislar oldiga boraman. Mikrofon qani. Haqiqatan shu yigit haqiqiysiga mehnat qildi. Baqirdi ham, gapirdi ham, o'yinga ham tushdi. Futbol olamida agar shunaqa muxlislar ko'p bo'lsa, albatta bizning futbolchilarimiz yaxshi bo'ladi. Muhammadjon, Muhammadjon, unutmang, bizni kafil shouimizga ham ana shunday muxlislar hamisha kerak bo'ladi. Demak, muxlisimizni tanishamiz, o'zingiz tanishtiring. Qayerdan keldingiz? Assalomu alaykum. Kafil shouga biz Begobod shahridan, Zafar shaharchasidan tashrif buyurdik. Hoy. Ismim Halilov Abduhamid. Shu ko'rsatuvni ko'rdimda, sraz bor kelib, mana shu yerda o'yin tashkillashtirayotgan ko'rib, tomosha qilib qatnashishni orzu qildim. Biz ham o'ynaganmiz, xudo xolasa bizga ham nasib qilsin. Sizlarga ham omad. Kelajakda shu kafil shou shunaqangi rivojlansin-chi, butun dunyo tanisin. Rahmat. Yana savolim bor. Aytingchi, bugungi ko'rsatuvda qanday taassurotsiz? Bugungi ko'rsatuvda taassurotim, mana shu qizimiz Spark yutish kerak edi. Omadi bor. Xudo xolasa yana o'ynaganda yutadi. Bizning ko'rsatuvimiz bosh homiysidan, bizning homiylarimizdan va ko'rsatuvimiz barcha ishtirokchilari, bizning barcha xodimlarimizdan sizga mana shu ajoyib sovg'alar. Rahmat. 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 Buyursin. Yana ko'rsatuvda ishtirokchi bo'ling. Yutuqlarga ega bo'ling. Doim shetamiz. Aka, mana ko'rdingizmi, o'rin bo'lsa sizni shunday sovg'a bilan nima qilganda men endi bosh g'aznachi bo'lib hech narsa demasam, men o'ylayman adolatsizlik bo'ladi. Shu o'yinga ishtirok etsam deb orzu qildingiz-a? Qildim. Ha, keyingi safar ishtirok etasiz, mana shu joy sizniki. Xudo xolasa, rahmat. Baribir eshitgan bilan ko'rganda o'rtasida farq katta. Juda ham katta. Mana Azizjon yutgan sovg'alarni shunaqa hammani ko'zining o'ngida shunaqa topshirib qo'ysak nima dedingiz? Ma'qul bo'lardi, ma'qul bo'lardi. Marhamat. Xo'sh, Muhammadjon. Assalomu alaykum ustoz, siz yerdaman.
Azizjon, marhamat. Demak, go'sht qiyma lagich mana shaxsan. Azizjon, qabul qiling. Ani baraka. Xo'sh, bu yerga mana go'sht qiyma lagichning oldiga ajoyib aytib o'tganimizda gaz plitalarini taqdim etishdi. Bu gaz plitalari hattoki mana shu elektrda ham ishlaydi, gazda ham ishlaydi. Eng muhimi mana bu yerda. O'zi ham ishlaydi. O'zi ham juda ham chidamli gaz plitalaridan eng asosiysi mana shu dunyoga mashhur bo'lgan brendlardan biri. Sizni mana shu yutuqlar bilan chin dildan muborakbod etamiz. O'ylaymizki, bizni g'azlanchilarimiz ham shu yutuqni sizga chin dildan, chin yurakdan. Men faqat o'ylayapman-da. Men o'ylayapman, shuncha yerga olib borishdi. 1 million beray, shuni qo'yib keting. Pulni o'sha yerda olasiz topib. Ya yo'q endi. Yutuq shirin, yutuq shirin. Omadingiz bo'lsin. Men hech narsa demayman. Rahmat. 25 million. Ortiq aka. Ortiq siqmaysiz. Ortiq aka, yaraga tuz sepmang, yaraga tuz sepmang. Ko'rdingiz, ikkita mashinani kasbdan berib qo'ydim hatto. Lekin bu yerda biz o'sha Goodzone do'konlariga voucherni taqdim etdik. Undan tashqari bu insonlar shunday sug'urta polisini xarid qilishganki, bu davomli yetaveradi, davomli yetaveradi. Biz yana uchrashamiz degan orzular bilan xayrlashamiz. Chunki bizning elektron tizimimiz albatta mana shunday ishtirokchilarni aniqlab beraveradi. Kun sayin, hafta sayin, oy sayin bizning ishtirokchilarimiz soni yanada oshib boryapti. Barcha mehmonlarimizni ko'taringi kayfiyatda ko'rganimizdan bahoyatda xursandmiz. Shundaymi ortiq aka? Elimiz tinch, yurtimiz obod bo'lsin. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Kafil sug'urta kompaniyasi. Homiy Goodzone brendi ostidagi maishiy texnika do'konlari. Har juma 19:30 da mahalla telekanalida bizni kuzatib boring. Sizni kutib qolamiz. Xayr. Salomat bo'ling. 25 million.